Assalomu alaykum O'zbekiston. Axanamni pichoqlab tashlashgandi. Xo'p, nima yo'q ko'p odam. Men qana qilib xalq qaldim, xalq shuncha pul to'ladi. De bola kelib sedini sepib ketgan. Lekin ular bir tinga qimmat artistlar, ular lattalar. 10 million dollargacha shartnomani chiqqan. Kep-kep shunday intervyu olsammi? Shunaqa emish. Tani o'rinmas. Uyimga keling, men bilan ovqatlanib o'tiring. Assalomu alaykum O'zbekiston. Bugun meni kanalimda birinchi bor eksklyuziv, birinchi bor ayol kishi millioner bilan intervyu qurdik. Bu ayolning ismi Munisa Rizayeva bo'ladilar va ular O'zbekistonda eng taniqli san'atkorlardan biri hisoblanadilar. Munisani Instagram akkauntlarida 5 milliondan ziyod obunachilari bor va ularni bugun Toshkent City'dagi kvartiralarga mehmon bo'lib keldi. U yerda biz sayr qildik. Bu video oxirida Munisa juda ham qizuv qotta tanlovga start berdilar. U yerda siz iPhone pul kim yutib olishingiz mumkin. Undan tashqari Munisani yashilgan hovlilarga mehmonga keldi. Ularni onalari bilan tanishdi, opa singillari bilan hovli bo'yicha sayr qildi, garderoblarini ko'rdi. Basri baba haqida so'radi, Yerali haqida, Kiyola haqida. Qisqasi juda ham qiziq video bo'ldi do'stlar. Albatta bu videoga like bosib, kommentariyada qo'llab-quvvatlashni unutmanglar va mana Instagramimga albatta obuna bo'lishni ham unutmanglar, sababi mana Instagramimda birinchi bo'lib hamma informatsiya chiqadi. Undan tashqari men o'zim hayotim bilan bo'lishaman va u yerda hozir ikkita tanlov bo'lib o'tyapti. Qani do'stlar, sizdan like, kanalga obuna bo'ling va intervyuni boshladik. Qani ketdik. Assalomu alaykum Munisa. Здравствуйте, здравствуйте. Yaxshi. Xursandman sizga. Rahmat mana. Xush kelibsiz. Kelinglar, kiringlar. Aytib bering, qayerda biz? Qayerga keldik? Sizlar hozir mana yangi uyimga keldinglar. Xudo xolisi, mana shu kunlar уже полностью 100% ko'chib kelaman. Shu, shu yerda yashayman xudo xolisi. Shu yerda yashamoqchisiz? Albatta. Sir bo'lmasa necha pul turadi bu yerda kvartira? Eslatib o'taman, biz Toshkent City'da biz. Toshkent City'damiz. Bu yerda endi hozir narxi etish bu noto'g'ri deb o'ylayman, lekin bu uyga eng zo'r narsalar qilingan va endi men uyalaman bunaqa hozir qana qilmasam. Uyalmang, men so'rayapman, meni so'kishadi, men so'raganim uchun tiqilishib. Endi odamlar bizda motivatsiya oladi-da, prosta orzu qilib, mana mana shunaqa O'zbekistonda ishlab, bu yerda mana shunaqa kvartiralarni sotib olib yashasa bo'ladi deb. Endi kvartirani sotib olganmiz, yana remont qilganmiz, mebel olganmiz. Bilan mancha 500 ming, 500 ming. 500 ming dollar desa bo'ladi-da? Bo'ladi. Qo'y. Ozgina aylanib chiqaylik. Birinchidan rahmat demoqchiman sizga. Bu kvartirangizda hech kim bo'lmagan. Bo'lmagan. Bu eksklyuziv. Albatta. Har doim deb bizda eksklyuziv. Mana taklif etganingiz uchun rahmat. Sizga ham rahmat deganingiz uchun. Ko'rib chiqaylik xonalarni. Bo'ldi. Odamlarga qiziqdi, bizga ham qiziq. Qaysi joylarni ko'rsating? Hamma joylarni ko'rsating? Hammasini ko'rsatingiz. Xo'pda unda biz mana spalniyamga kiramiz. Demak, bu mana spalniyam. Yotoqxonangiz. Dizaynni kim qilgan kvartirangiz? Diyora degan qiz. Men bilan birgalikda dizaynlar qilganmiz, hamma narsani tanlaganmiz. Hammasi olib kelingan boshqa davlatlardan. Qayerdan? Italiyadan. Italiya, Turkiyadan olib kelingan. O'zingiz orzu qilgandek ham qilgansiz. Albatta, xohlagandek qilganmiz. Endi qarang, men buni qarayapman-da, u yerda pantera. Bu yerda qora rang. Bu sizni o'sha qanday derskiroq ayolligingizni. Endi to'g'risini aytsam, birinchidan bu hozirgi kunda juda ham popularni deydi-ku, mashhur trendda. Shuning uchun shunaqa yo'nalishda qilganmiz. Va albatta qora rang bu mani eng yaxshi ko'rgan rangim. Va shu zebra. Qizlar roza rangidan yaxshi ko'radi-yu. Roza yaxshi ko'radi. Qizil. Men endi ko'proq qora ranglarni, oq ranglarni yaxshi ko'raman. Shuning uchun shunaqa tonlarda qilganmiz. Xo'p, mayli. Tak. Bu yerda nima xona? Bu yo'q, bu garderob bo'ladi, lekin hali hech narsa yo'q. Endi bo'ladi, xudo xolasa, bu yo'q garderob. Xalatlar bor ekan, xalatlar bor ekan. Xalatlar bor, xalatlar bor. Endi bo'ladi, bu yo'qda
katta oyna, o'zimga qarashim kerak. Men o'zimni sevaman degan narsa bor. Men internetda o'sha kichkina bo'lak videoni ko'rdim. Siz o'sha garderobingizda kiyimlarni ko'rsatayotganingizda. Ishonasizmi yo'qmi 2011-yildan hamma topgan pulni 80% ni kiyim kechagi Strauss'tan qilingan. Strauss'tan? Hozir men bir Strauss'ni qo'limda ushlab turibman. Qo'lingizga olgansiz. Bu har kunga. To'g'ri. 80% ishlagan pulimni oldin adashmasam dedingiz. Kimga ishlatardim? Nima yo'naqa? Endi birinchidan men san'atkorman. Ikkinchidan kimni jinisiman. Yaxshi ko'raman juda ham. Va albatta san'atkorlar 1-2 marta ko'ynak kiya oladi, 3-chi marta kiya olmaydi. Nega biz ayol kishimiz. Biz masalan sizlar bolalar ko'proq bitta kostyum kiy olsanglar, o'sha kostyum 1 yildan beri 2 yil kiyurasizlar. Farqi yo'q sizlarga. Bizga albatta har bitta aksessuar to'g'ri kelish kerak, sumka, oyoq kiyim. Shu uchun bizga sizlardan ko'ra bizga tijillay, как бы qiyinroq. Qiyinroq. Xo'p. Siz bir marta kiygan narsam, ikkinchi marta shu kiyim kelmaydi deysiz. Endi 2 marta, 3 marta kiyaman. Xo'p, 3 marta kiygan narsangiz shu kiyingiz kelmaydi, to'g'rimi? To'g'ri kelmaydi hozir. Nima qilasiz kiyimlarni? Tarqatib yuboraman. Kimga? Endi muhtojlar juda ham ko'p. Muhtoj kiyimingiz qimmat-ku, misol uchun men futbolka deb adashmasam, 1-200 yo 500 dollar ham tursa kerak-da. Endi sviter, bu ham Gucci mi? Albatta. Gucci bo'lsa, bilmayman, kamida 1.5 ming dollardir. Endi jinsi Gucci kamida 1-2 ming, 3 ming dollardir. Endi kimga tarqatasiz? Buni sotsa ham bo'ladi-da o'zi. Albatta, sotsa ham bo'ladi, lekin menga yarashmaydi bu narsa. Sotib yurish mani kiyimlarimni. Shu uchun albatta muhtojlar bor, yaqin o'rtoqlarim bor, juda ham ko'p sinilarim bor. Opachalarim bor, shu uchun ularga ham beramiz. Ular hammasi keladi. Kichkina singlim bor, Yulduz, Karima hammasi mana garderobimga kirib, xohlaganini oladi. Kiyimni olishadi. Ziyoda degan bir opam borlar, menga qarilib, 24 soat shu yerda yuribdilar qatidir. Ziyoda hamga telefon qilaman. Ziyoda qanaqa kurtkamsa, Karima kiyib ketdi deydilar. Yoki bu kiyimni qadasa, Yulduz kelib kiyib ketdi deydi. Shu uchun bizda uyimizda juda ko'p odamlar bor kelib, kiyib ketadigan. Nechta mana garderobingiz bor? Mandami 8-9 garderobim bor. Balkim hozir vaqtimiz bor bo'lsa, biz hozir uyimga boramiz, o'sha uyimda men sizlarga o'zim garderobimni ko'rsataman. Jonjon tomosha qilib ko'rardik. Do'stlar, bizning kanalimizda reklama paydo bo'ldi va bu hech kim uchun sir emas. Sababi har bir loyihani yaratayotganimda mendan tashqari men bilan katta komanda ish boradi va hech kim o'z ishini tekinga qilmaydi. Reklama biz uchun bu rivojlanish va yangi loyihalarni suratga olishga yordam beradi. Shuni to'g'ri tushunasizlarga umiddaman. E'tibor uchun rahmat. Do'stlar, millionli uylar bu yaxshi, lekin sog'lig'i bo'lmasa bu hammasi bir tin. Sababi sog'lig'i bo'lmasa bu hammasini ishlata olmaysiz ham, tinchgina yasha olmaysiz ham. Shuning uchun men bugun doktor Mutalov klinikasiga mehmonga keldim. Sababi birinchidan doktor Mutalov bu loyihamizdan hamkori bo'lib chiqdilar va undan tashqari meni sal tishim og'rib qoldi, o'shaning uchun Hikmat akadan so'ramoqchi edim. Hikmat aka, nima bo'ldi deb. Qisqa qilib aytganda doktor Mutalov Moskvada 15 yildan buyon ishlab kelganlar va hozirda Toshkentda qoq o'rtasida o'z shaxsiy klinikalarini ochdilar. Qani bugun ozgina sayr qilib Hikmat aka bilan gaplashamiz. Qani ketdik. Eshitaman, Jahongir, nima bezovta o'ta qotdi? Hikmat aka, qarang, mana men bu tishim nimaydir sovuq suvga sezuvchanligi oshib ketdi. Nimadan bo'lishi mumkin? Qarab ko'ring, iltimos. Chiste, eski pulim bor ekan. Yana ozgina milkisi so'rilish hosil bo'lgan. Bu bizani tilda parodontoz deb aytiladi. Agar shularni plastika qilib to'g'rilab olsak, ishlash sezuvchanligi kamayadi. Yana ikkita koronkani ko'rdim. Uni vaqti kelgan уже almashtirishimiz kerak. Undan tashqari bizda qiyin davolash bo'lgan tishlarni davolaydigan mikroskop bor. Bir ikkita masalan 3-4 yil taqqis kelmasa yoki priks qishishdan bo'g'imlar og'rishi boshlasa buni nemetskiy texnologiya bo'yicha hammasini to'g'rilasa bo'ladi. Yana keyin undan tashqari implantlar qilamiz. Bo'l, tabriklab qolamiz. Omad tilaymiz klinikangizga va bizani obunachilar uchun u bu bonus qilib beraylik.
Agar sizning obunachilaringiz kelishsa, tish tozalashga chiskaga 50% skidka qilib beraman. Necha pul turadi chiska o'zi ikkita tish? Chiska tepapas 800 ming so'm. Bizning obunachilar uchun 400 ming so'm. Do'stlar, sizlardan shart shotga kelib, men Jahongir kanalidanman yoki Jahongirdanman, siz 50% chiskaga skidka qilib berishadi. Hikmatga katta rahmat, omad tilab qolaman ishlaringizda. Va intervyuni davom ettiramiz. Oxirgi savolim shu yerda, nimaga men bu gap boshladim? Biz siz bilan siz magazinizda tanishganmiz juda ham oldin, bir 7-8 yil oldin, Munis butikida, balki sizda ham yo'qdir. O'shda kiyim sotilardi. Mishmishlar bo'yicha o'tdi mishmishlar paydo bo'lganki, shu siz o'sha siz kiygan kiyimingizni o'sha sotib olasiz. Ko'ylarim. Выходной конь. Rostmi? Выходной конь-ларым битта, энди бутун магазин эмас, битта жой болардо, ошо ерда ёзилган эди, Мунис Ризаеваны конь-ларыда. И адамлар хохлаган адамлар келиб, сатып олмастан арендага олишарди. Ошо пайт. Накиген хохласа сатып олгас келарди, лекин нарх навосини билиб туриб, неч пул туради конь, көпчилик олмастан, фақат арендага олишарди, ёки просто турарди ошо ерда. Нима ёпилди магазин? Chunki biz arendada edik va o'sha ayol men o'zim yurg'izmoqchiman bu joyni deb chiqib ketinglar deb bizga muddat bergan. Atak yopmasdingiz? Yo'q, yopmasdim chunki zo'r ketyapti. Ana nimaga boshdan ochmadingiz? Undan keyin ishchilarim ketdi. Hapsala bo'lmadi. Undan keyin juda ham ko'p vaqt kerak. Menda vaqtim juda ham kam, chunki o'zim ham vaqt juda ham kam bo'ladi. Shuning uchun o'sha biznesni tashlab ketdim. Lekin hozir boshqa bizneslarim bor. Yomonimas. Bo'l, ular haqida gaplashamiz, keyin darsh ko'ramiz. Men paddos, bu nima? Naturalmi? Albatta natural. Da, qayerdan buni oldingiz? Bu magazindan sotib oldik biz ham. Narsalar dekorativniy. Bu yo'q, bu настоящий emas, bu dekorativniy. O'tta настоящий. Men bu, a? Nimani patti bu? Strausmi? Bu yo'q, bu dekorativniy bu ham. Anitta, ana zalda. Mayr, xo'p. Bu otta nima? Bu yo' naqa? Ko'rsatamiz. Xo'p. Rostdanmi? Bu kvartirani o'zingizga qildingizmi? Takud, anu. Slishkom kinoga o'xshaydi. Nimaga? Endi bu Munis Rizayevaning kvartirasida shu uchun hamma yo zar bo'lib yotibdi. A bu nima shampanskimi? Ha, это bu dekorativno qo'yib qo'ygan. A, dekorativno, vid uchun. A, vid uchun. Chiroyli bo'lsin. Bakalam ikkita. Endi xudo xolisi erim bo'lganda suv ichamiz. Yo'q, savolim bor-da, sizga qarang. Hamma o'zbeklar emas. Bu qotta narsaga erishganda, boyiganda mana shu tillar rangkash ko'rishadi. Mana siz ham tillar rangkash ko'rasizmi? Endi men to'g'risini aytsam, o'zi aslida tillar yash ko'raman. Menga juda ham yoqadi. Endi bu dizayn bo'yicha shunaqa bo'lgan va albatta endi san'atkorman deb bizga yash ko'ramiz. Yoqadi. Masalan. Endi boshqa uylarimda, boshqa kvartiramlarimda bunaqa emas. Ko'proq boshqa yo'nalishda qilingan. Lekin bu dizayn o'zimga yoqadigan dizayn shu uchun shuni qilganman. Bu ikkinchi spalnya. Nima ikkita spalnya? Chunki o'zi aslida shunaqa plan qilganman. Ertaga farzandli bo'lganimda bitta spalnya farzandim uchun bo'ladi, ikkinchi spalnya o'zim uchun bo'ladi. Endi xudo xohlasa nasib Alloh bergan kun bo'ladi. Xudo xohlasa, lekin mana shu hozircha shunaqa spalnya qilingan. Bu yoqda ko'proq men mana shu rangni juda ham yaxshi ko'raman. Biruzovi rang. Mana shu chiroyli bo'lib turadi. Ha, biruzovi rangni yaxshi ko'raman. Uni podsvetkalari ham bor. Aytibman-ku, san'atkorning uyi shunaqa bo'ladi. Bu yerda mana M harfi. Munisa. O'o. Adashmasdi uchun-a? Lari bor. А не чего тогда будет? 135. 135, а? 135 ли квартира. Вот, мене шу бирюза рангляны ям кыгам. Вот аж коплярды шны ма йодур, а? Йо, хали хиш нарсы йок. Энди бу, мене, зиодам курткасы. Важно. Узума сумочкам. Ха, энди гучи. Гучи ма? Конечно. А что Узбекистанда гучидан сатурады? Гламурда. Glamour butik. Ya'ni u Yevropaga borib, o'ta topgan. O'sha yerda ham olaman. Bu yoqda Podium, Glamour, 2505 ko'p magazinlar bor bu yerda. Brendovi kiyimlar sotishadi. Shu magazin nomlarini aytmayman. Bunaqa magazin ko'p emas bu yerda premium model sotadigan.
Lekin bir xillarida Xitoy ham sotishadi deb eshitganman. Endi men bu narsani endi u odamni o'ziga deb. Yo, unaqa tushmaganmi sizga? Bu yerda sotib olib qandim qimmat kiyimmi? Yo'q, men endi men proverkam qilmaganman, to'g'risini aytsam. Mayli. Yana bitta takoy savol. Ko'p yulduzlar qimmat kiyim kiygisi keladi, to'g'rimi? Chiroyli. Albatta. Ko'p yulduzlar o'sha Xitoy kiyimni sotib oladimi? Men bilmayman endi aytadiku, shaham o'shamasam qanaqa qilib ayta olaman? Yo, misol uchun o'zbek shou biznesda odamga o'ziga bog'liq. Masalan, menga farqi yo'q qanaqa kiyim bo'ladi. Eng asosiysi bu zo'r va chiroyli trendovi bo'lsa bo'ldi. Sangani monster tursa, chunki meni ota-onam kichkina paytimdan mana shunaqa katta qilishgan. Bugun bor, ertaga yo'q deyshardi. Shu uchun biz men hech qachon kiyimni ham ajratmaganman yoki bu original, bu fake bo'lsa, bunaqa ham endi qanaqadir katta ahamiyat bermayman bu narsaga. Lekin ana aytadiku, korpenga qarab oyog'ingni uzat. Men o'zim mana shunaqa hayotga intilganman va orzu qilganman shunaqa yashashni. Shu uchun hamma yutuqlarim demak, mana shu uchun deb o'ylayman, chunki yo'q. Omisa palonni. Yo'q. Prosta nimaga men so'rayman, o'zimizdan o'zbek bolalar bozorlarda ishlaydi, demaskoda. Ko'p yulduzlarni ko'ramiz deydi, mana shunaqa o'sha Gucci, Versace'larni kelib olishga katta-katta yulduzlar keladi rostdan ham deydi. Bitta ikkita rasmi kundan uradi yo'g'iga. Balkim, balkim, bilmiyorum. Bizde unaqa narsa yo'q, bu odamga o'ziga bog'liq deb o'ylayman. Xo'p. Shu. Bo'ldi. Tushunarli. Вот. Bu yo'q. Tamam. Hojatxona. Bu yerda yana bitta hojatxona. Bu sal boshqacha. Mana bunaqa. Endi yana oq, qora, oq. Uzoq qurildimi bu uy? Bu kvartira uzoq qurildimi? Uzoq, uzoq, 1 yilcha. Bayilcha qurdingiz-a? Har bitta narsaga, har bitta detaliga ahamiyat berganman. Har bitta narsani o'zimiz tanlaganmiz. Demak, mana mana shu ruchkalargacha ham hammasini tanlaganmiz. Ko'rdingizmi? Mana bu yerda ham quruvchilar bilan urushganmisiz? Bu ham hammasi rang-marang. Har bitta polotensani ranglargacha. Har bitta narsaga ahamiyat berganmiz biz. Ham xolam takoy. Xolcha rostda ham Onyxlarni sevaman men, shu uchun har bitta harakat qilganman, har bitta xonada Onyx qo'yishi. Onyx eng qimmat toshlardan biri deshmasam. Eng qimmat tosh. Hamnaqa savolim bor-da, qarang, men bitta Basri babani xolga o'xshab qopti. Nimaga? O'xshash emasmi? Yo'q, o'xshash emas deb o'ylayman, bilmayman. Da? Balkim Basri baba xolga shunaqa qilishi, lekin Basri baba bo'tta bo'lmagan. Yo'q, o'sha Xazbekla bilanmi, Abdurozikla bilanmi, rasmingizni ko'rdim, adashmasam Instagramingizda, i mana shunaqa o'xshash xolda, o'xshash. Balkim. Bor-a? Balkim. Mayli, xo'p. Artachet-da. Yana oxirgi savol. Nimaga mana o'tdi, mana adashmasam leopard mı bu? Nimaga leopard? Я шкора маеттым ку, озы, я очень люблю живности. Ма озы, кичкене пайтымдан, озым год тиграма, маны мучалым, буйыл. Ман тигрман, деймак, йолбарс дейдім тигр, йолбарсма, шу учун, бу маны қанақадыр адашмасам, тоғырайсам. Сіз озызы маны йолбарс деп, қысқарасы мен чизда? Албатты. Как по характеру? Албатты, 100%. 100% йолбарсман. Ва шу учун, хамма я, манда йолбарсла, маны башқарады. Яни muloyim mushugam bo'la olasiz, qattiq kerak bo'lsa uzib olasiz ham. Albatta, faqat bu taraf gladit qilish kerak, bu taraf emas. Не против шерсти. Mumkin emas, bo'ldi, tushundim. Только в эту сторону, да. Kelinglar, bu yoq, bizda zal. Ana bo'lmasa. Men juda ham o'simliklarni yaxshi ko'raman, shu uchun mana shunaqa chiroyli o'simliklar bor menda. Bu yoq, qanaqadir endi men to'rsinsam ovqat qilmayman. Asosiysi ertalabdan kechgacha men ishda bo'laman. Faqat uxlashga uyga kelaman. Shuni so'raman, o'zingiz ovqat qilasizmi o'zi? Yo'q, o'zim ovqat qilmayman. Ham narsa qilinadi. Mana ziyodichkam bor, povarlar ham bor, kelib uyda ovqat qilib berishadi. Eng yaxshi ko'rgan ovqatingiz nima mayli? Voy, shilpildoy yaxshi ko'raman, lekin menga mumkin emas, chunki men diyetadaman. Vot. Bu yoqda mana mehmonlar kelsa. Bular ham hammasi tillarang. Da. Hammasi olib keltirilgan. Ну да. Seriozniy. Da, men pasudani juda ham yaxshi ko'raman. Mani ko'rib turibsizlar. Bo'tda mana Onyx-a.
Mana даже подсвет ko'rasan. А посуда. Да, jinnisiman. Mana shu lustrani men 9 oy kutganman. Qayerdan? Olib keltirishga. Turkiyadan. Olib keltirishga 9 oy kutganman. Bitta lustra. Nech turadi mana shu? Aytmayman. Siz nima postoyanno nech pul, nech pul durasiz? Ay shunaqa. Yo'q, men yoqtirmayman shunaqa narsalarni. Odamlar xafa bo'lib qoladi. Mana shunaqa odatim bor, deb birovni pulini sanashni yaxshi ko'raman. Mana kommentariyda yozishadi, Jahongir birovni pulini. Vot. Sanisiz. A, mana ko'rib turibsizlar, bu ham meni yosh ko'rgan Betty. Mana aytaman, hamma yoqda yo'lbarslar, leopardlar. Bu meni mushukcham. Buni ham zakaz qilganmiz. Bu ham zakaz, bu ham olib keltirilgan. Hammasi. Вот bu mana eng yaxshi ko'rgan toshim, Onyx toshim, lekin bu именно bu rasvetkani men juda ko'p kutganman. Oxirida menga olib keltirishdi. Buni ham ancha kutganman men, ancha vaqt kutganman. Olib kelishdi oxirida. Mana bu kavyor ham juda katta istoriyasi bor, chunki biz ham shu mana shu shu gilamni, aynan shu gilamni ham men ancha kutganman. Hatta urushib olib keltirib oxirida olib keltirdik hammasi Italiya. Ana keyin tak. Nima deyman mana bizani o'zbeklar kanalni krokodilni yaxshi ko'radi. Tilla rangi bilan. Bilmayman endi biz o'zbekmiz edi shu uchun sizlarga keltirib olish kerak. Krokodilni ko'rib ketdim. Bizani qonimizda bor bu narsa. Demak, eng qizig'i yuringlar mana mana shu bitdan. Mana eng yaxshi ko'rgan joyim. Bu yerda choy ichib sekin mana mana shu joylarga o'tirib ko'rasizmi qanaqa botta boshqasal pasuda jiraf bilan zebralar hammasi mana mana shu o'tirasiz qarab Toshkent City'ga qarab o'tirasiz shunaqa joy o'ta mana shunaqa qarab o'tirishga vaqtingiz bormi kechqurun albatta ishdan keyin kelgandan keyin eng zo'r paytlashuv bo'ladi Demak, dam olayotgan paytingiz. Mana shu joyda. Assalomu alaykum do'stlar. Agar siz yangi uy sotib olgan bo'lsangiz yoki yangi xonadon yoki uyingizni yangilamoqchi bo'lsangiz, albatta sizga mebel kerak bo'ladi. Va shu mebellar Commandor kompaniyasida xarid qilishga tavsiya qilaman. Commandor kompaniyasi O'zbekistonda eksklyuziv manba Santa Margherita italiyalik kompaniyasi prezidenti bo'lib hisoblanishadi. Sizlar Commandorda bu toshlarni sotib olishingiz mumkin. Mana bunaqa har xil dahshat kachitvada italiyalik toshlar. Commandor kompaniyasi mana mana shunaqa eshiklarni ham tayyorlab ishlab chiqarishadi. Mana shunaqa dahshat materiallardan olib kelingan italiyalik oxirgi dizayn trendlari bo'yicha xohlaganingizdek mebellar terib beradi. Do'stlar, Commandor kompaniyasi mana bunaqa dahshat oynali eshiklarni ham ishlab chiqarishadi. Undan tashqari mana bunaqa zo'r zamonaviy italyanskiy stilda garderoblarni ham zakaz qilsangiz bo'ladi. Noldan sizlarga terib berishadi. Mana buni qaranglar mana dahshatligini. Bunda yopilishlari ham har xil sistemali, mana bitta oyna ishlatilgan. Ko'rayotganingizdek, kuxna faqat tilla ranglardan emas, balki mana bunaqa italyan stilida polni bu italyanskiy materialdan qilingan mebel oshxona hisoblanadi. Hammasi Italiyadan olib kelinib, mana shu ko'rasizmi, terib berishadi. Siz oshxonangizga qarab butun razmerlari. Mana bu esa TV shkaf, mana bu kim, misol uchun endi qimmatroq bu kattaroq televizorni olib qo'yasiz. Bu xos mebel mana endi yig'ilyapti. Aytgancha biz Commandor yangi showroomimizda biz mana bu hamma adreslarni yozib chiqaramiz. Novomoskovskiy ko'chasida shu yerda ularni Toshkentda yangi showroomi bor. Shu yerga kelib hamma mebellarni tomosha qilib, gaplashsangiz bo'ladi. Mana mana bu stolga ahamiyat bering. Podvizioner stol deb nomlanadi. Mana mana bu toshi Santa Margherita italyan toshlardan yig'ilgan bo'lib turib, mana mana bunisi ham hammasi italyan materiallardan, mana bu yerda podsvetka bo'ladi. Oshxona mebelini xosligi ko'rsataman. Tomosha qilinglar, qaranglar ochilishini. Plavni ochiladi. Rangini qaranglar, mana polni italyanskiy daraxtdan yig'ilgan birinchidan. Ikkinchidan opet. Mana bostiri hop ochildi. Chin ko'ngildan sizlarga mana shu Commandor mebel korxonasini tavsiya etaman, sababi bu yerda haqiqatdan ham juda ham sifatli mebel ishlab chiqariladi. Shunaqa gap, Commandor O'zbekiston intervyuni davom ettiramiz. Bunga nechta to'yim bo'ladi deysiz? Endi oldin xoch yildiraman. Oldin 8tadan 13ta to'yga bir kunda kirardim. 8tadan 13ta to'yga kuniga. Kuniga. Dushanbadan boshlab yakshanbagacha. Albatta. Umuman bir kunam bo'sh kunim yo'q. Faqat bir yilda bir oy bo'ladi roza paytlarda. Xudo xolisi mana aprelda bo'ladi roza. Xursandmiz.
kutuyamız. Lekin bu yıl şart koyganman mamurumga. Abdurasil dedim, 5'tadan ko'p to'y olmaysan. Negaki? Chunki birinchidan meni sog'lig'im yaxshi emas. İkinciden judayam charchaganman. Uchinchidan endi 5'ta qo'l ozizga tiqqaningizda judayam etib bo'ladi. Ana qiyin. Shu uchun o'ylaymanki, o'zimga qanaqadir shunaqa usloviyalar dedi-ku. So'rayotganim sababi ko'p yulduzlar bilan gaplashganimda, siz haqingizni so'raganimda intervyudan oldin Munisa to'y bo'yicha chempion. Munisa faqat to'yga shular qiladi. Deyshadi. Ashurlar haqida hozir gaplashamiz. To'yga bitta chiqishingiz necha pul turadi? Toshkentda o'zida hozir 1000 qilib qo'yganmiz. Organizatorlar bilan boshqa narx. Chunki organizatorlar bizga qancha ko'p abiyom. Abiyom berse, ularga boshqa narx bo'ladi. Va oblastlarda 5-6 10000 dollargacha. 5-6 10000 dollar. Nimaga unaqa farqlanadi? Toshkent 1000 dollar, oblast 5 10000 dollar. Chunki oblast birinchidan bu shahar emas. Ikkinchidan bu yo'l. Uchinchidan biz 20 tadan oshiq odamlar boramiz bu yerga. Nima? Hozir prosta gaplashib o'tirganimizda aytib beringiz, komandamda 20 ta odamda hoz. 3 ta mashina nechta axrani? 3 ta mashina, 5 ta mashina. A, 5 ta mashina. Nechta axrani ichida? 2 ta axran. 2 ta axran, ha? Xo'p, nima yo'q ko'p odam? Nimaga? Birinchidan men jonli ijroni, jonli ijrodagi san'atkorman. Jonli ijro bilasiz, bu aynan bir fonogrammani playga qo'yib aytadigan narsa emas-da. U har birta sozanda bor. Har birta zvukka o'zining sozandasi bo'lish kerak. Bu bir. Ikkinchi bu zvuk rejissyor bo'lish. Masalan, o'zingizning apparaturalaringiz bilan borasizda, to'g'rimi? Albatta, o'zim apparaturam bilan doim yuraman. O'zim mikrofonlarim bilan, o'zim naushniklarim bilan hammasi o'zimiz bilan birgalikda. Zvuk rejissyor bor, ahrana bor, voditsiyalar bor, administratorlar bor, stilist bor. I va albatta yordamchilar bor. Yordamchilar, sozandalarning yordamchilari ham bor. Va albatta bu 5 ta mashinaning voditsiyalari bor. Yordamchini yordamchisi ham bor-da, yo'q deb ketgan. Yo'q, endi sozandalarning nechta instrumentlari bor, ular hammasi katta-katta bo'ladi. Fonogrammaga ishlamayman hech qachon. Buni qilib qo'yganingiz yaxshi emasmi? Mana jonli ijro emasmi? Buncha pul turadi. Jonsiz, namuncha. Yo'q. Nimaga? Charchaysiz-ku, har doim jonli aytolmaysiz-ku. Nimaga charchayman? Bu mening kasbim. Bu mening eng yaxshi ko'rgan kasbim. Bu albatta birinchi o'rinda. Ikkinchi o'rinda men qana qilib xalq qaldiyman? Xalq shuncha pul to'layapti. Yo'q, jonli aytmasangiz arzonroq bo'ladi, misol uchun. Jonli aytmasam, ular magnitofon qo'yib ham eshitolaydi Munisa Rizayevani. Bir xil ko'plar jonli aytadi-yu, prosta shu yulduzni ko'rib, ashurasini eshitib. Shu uchun ular 1-2 kunlik san'atkorlar. O'zini hurmat qilgan, qiladigan san'atkor hech qachon o'ziga bunaqa narsa pozvolat qildirmaydi deb o'ylaydi. Odek aytgani shu eski maktab, jonli ijro, to'yda ham jonli. Bu eski maktabda emas, bu doim bo'lgan, hali ham shunaqa. Demak, bugungi kunda o'zi bir loyihada ishtirok etyapman. Artist degan loyihada. Va u yoqda 150 ta odamdan 15 ta odam sarflaganman. Hammasi yoshlar. 22 dan 23 dan o'tmaydi bu yog'i. Hammasi jonli ijroda etadi, hammasi professional darajada ashula etadi. Hammasi shunchalik talantli odam, men uni so'z bilan hozir sizga tushuntira olmayman. Uni hammasini eshitib ko'rish kerak. Shu uchun o'ylaymanki kelajagimiz buyuk dedi-ku. Bizani yoshlarimizani kelajagimiz, men o'ylaymanki, juda ham buyuk chunki bizda juda ham ko'p iste'dodli yoshlarimiz bor. Prosta ularda bitta narsa yo'q, ularda pul yo'q, mablag'. Va eng kerakli show biznesimizda bugungi kunda bitta ham prodyuser yo'q. Demak, ularga yo'l ko'rsatadigan. Siz prodyuseringiz bormi? Men o'zim prodyuserman chunki. Bo'lganmi prodyuser o'zi? Chunki yo'q, menda prodyuser hech qachon bo'lmagan chunki men konservatoriyani bitirganman Londonda va u yoqda 12 ta fanim bo'lgan va bitta fani aynan shu prodyuserlikka bo'lgan.
Şuçun 12 fanımdan diplomum var. Şuçun ben... Ha, London'a qaytamiz, qarang. Ha, yoshlarni aytyapsiz, kelajagimiz buyurdiyapsiz. Lekin ko'plar ichidagi o'zbek estradasi, o'zbek shou biznesi o'ldi. O'ldi chunki hech kim yo'q, kino yo'q, ashula yo'q, kliplar yo'q. Chunki prodyuserlar yo'q. Chunki birinchidan hozir sizga undan oldin aytdim, pul kerak. Demak, pul bu sponsor. Ikkinchisi bu prodyuser. Bu ikkita narsa juda ham muhim deb bilaman va uchinchisi eng muhimi bu omad. Allohdan berilgan omad. Buni hech qanaqa pulga sotib olmadam kerak baba. Albatta kerak. Bu yoki xudo yuqtirgan senga bu narsani yoki yuqtirmagan. Shuncha san'atkorlarni bilamanki, shuncha bir ikkita odamlarni bilaman, men prodyuserman deydi o'zini shou biznesimizda. 5 million dollar, 6 million dollar tikkan san'atkorligi insonlar bor-da, prodyuser. Bu O'zbekistonda. Da. Tikkan, lekin ular bir tinga qimmat artistlar-da. Ular уже yo'q bo'lib qolgan. Ular men bilan bir paytda chiqqan, o'sha men davrimda chiqqan 2011 yil. Kim misol uchun? Uni aytmayman ularni nomlarini, chunki bu noto'g'ri bo'ladi, behurmatsizlik bo'ladi, deyman. Shu uchun ular 1-2 yil ashula etdi. Shuncha pul tikildi ularga, shuncha zo'r-zo'r kliplar. Ya'ni pul oqlanmadi, lekin oqlanmadi. Vobshe oqlanmadi. I ular ham ayniqsa shu san'atkorlar umuman o'zini yo'q, san'atkorlar emas, ularni san'atkor deyish ham u juda ham katta, u ijodkorlar. Ular masalan hech kim bo'lmadi-da. Xo'p, mana yoshda deyapsiz, xo'p, pulga qaytamiz. Bu kelajagi bu yoshda, misol uchun, ashulachilardan kimlarni aniq qila olasiz, eslatib o'ta olasiz? Bu yoshdan taniysizmi? Hozirgi kunda o'sha taniyman, ularga hozir yo'l-yo'lakay ham ko'rsatyapman kerak bo'lsa repetitsiyalarda. Hozir hakamlik qilayotgan joyim. Artist o'sha yerda Elyor degan bola bor. Bitta Vasilina degan qiz bor. Rushana degan qiz, Rushana degan qiz bor. Malika degan необыкновенный qiz. Juda ham juda talantli. O'zbek tilida aytadi, rus tilida aytadi, ingliz tilida, har xil yo'nalishda aytadi. Lekin Alisher Ro'zmetov degan san'atkorimiz bor, ularning o'g'illari bor. Vot, u ham zo'r ashula etadi. Juda ham ko'p. Juda ham ko'p. Xo'p, O'zbekistonda bu kimdir yulduz qilish uchun. Mana to'y deb borib, kim pul ishlaydigan, konsert beradigan yulduz qilish uchun noldan necha pul tikish kerak? Hech kimga 100% garantiya bera olmaysiz, chunki bu hammasi albatta yana bir bor xudodan yoki yuqtirilgan yoki talanti zo'r bo'lsa ham otilmashi mumkin. Shunaqalar ham bor, demak, talanti juda ham zo'r, juda ham iste'dodli, talanti. Lekin omadi yo'q bo'lsa, hammasi bir tengga qimmat. Shunaqa masalan ijodkorlarni bilaman, umuman talanti yo'q, lekin juda ham mashhur. Juda ham mashhur. Nimadir qiladi, mashhur bo'lib ketadi. Kim misol uchun? Men endi ularni hozir otini, ismini aytsam, ular xafa bo'lib qolishadi, chunki men ularni hurmat qilaman, yaxshi ko'raman. Mani akamdek, singlimdek, opamdek. Lekin shunaqalari bor. Shahzoda, shunaqa ishlaysizmi? Nimaga Shahzoda? Shahzoda necha yillik Shahzoda? Shahzoda juda ham yaxshi qiz. Inson sifatida juda ham hurmat qilaman va ovozida qanaqadir shirasi bor. Uni takrorlamagan shirasi deyman men Shahzodani ovozida. Balkim u yo'q, Whitney Houston deya shul etmaydi, lekin yo'q, qarshiligimiz yo'q bizani. Prosta men aytmoqchi bo'lganim, misol uchun Shahzodani Ravshan Yo'ldosh prodyuser qilgan, to'g'rimi? Sobiq yillari. Как rahmat shu prodyuserskiy proyekt nazarida juda ham guruhida. Jonim guruhi bo'lgan. Shahzoda birinchi jonim guruhida bo'lgan, undan keyin menimcha bitta o'zi ashula ishga boshlagan. Lekin ular jonim guruhining proyekti bo'lgan. Roshan akam juda ham zo'r prodyuser bo'lgan, juda ham yaxshi inson bo'lgan. Jonlari jannatda bo'lsin. Juda hurmat qilganman. Bu men uchun nomer 1 prodyuser O'zbekistonda deb bilaman. Bu insonni ularni chuykalari bo'lgan. Hididan bilardilar. Otiladimi yo'qmi? Yo'qmi? Otiladimi yo'qmi? Shunaqa narsa. Va bittada shu san'atkorni ko'rsa aytardilar. Senga mana bunaqa ashula kerak. Kelinglar, olib kelinglar ashula. Aytib berishardi, Roshan akamga ashula olib kelardi.
etardilar. Yo'q, bu yeydi, bu yemaydi, bu yeydi, bu yeydi. Ularni shaxsan taniganmisiz? Albatta taniganman, chunki men bir paytda Tarona Records bilan birgalikda ishlaganman. Demak, ularning proyekti bo'lmaganman, lekin Taronaga kelib ashulalarimni yozardim. Sarvar aka degan ularda direktor, Tarona Records direktori. Juda ham ko'p Sarvar aka bilan birgalikda ishlaganman. Sarvar aka mening konsertlarimni ham qilganlar. Tarona Records номер 1 prodyuserskiy tsentr va studiya bo'lgan o'sha paytlar. Qaysi artistlar bo'lgan? Eslatib o'tay, o'nta Shahzoda mana. Setora guruhi. Setora. Da, Lola, Nilufar Usmonova. Nilufar Usmonova. Lola ularning qizlari, Ravshan Yo'ldoshev qizlari bo'ladi. Da, Lola. Nilufar Usmonova ham. Sahar grupa, Daniel. Samarqandli bo'lam Sahar? Yo. Anvar, bilmasam. Mayli, xo'p, Sahar, xo'p. Sahar guruhi. To'g'ri Sodiqovcha. To'g'ri akaman, bolalar menimcha. Tarona Records kiradi. Tarona Records'da bo'lgan. Endi u paytlar hamma Tarona Records orqali chiqqan menimcha. Faqat Dado Tera orqali chiqishgan. O'zbek show biznesida faqat to'y orqali pul topa olasiz. Instagram yoki sotsiyetsiya u bunaqa katta pul olib kelmaydi chunki bizda bugungi kunda avtorski ishlamaydi. To'y biznesiga masalan kim kira oladi? Faqat talab xalq so'radigan san'atkor kira oladi to'yga. Yoki dejurni grupa bo'lsangiz, o'shani ham o'ylashadi kim? Bizda 4-5 ta dejurni grupa bor. Birinchi o'rinda turadi, faqat ularni chaqirib. Shularni chaqirib beringlar, shularni chaqirib beringlar deyshadi. Dejurkalar nechta? 1000 ta. San'atkorlar nechta? 1000 ta. Hozir har ikkinchisi ashulachi keladi, har ikkinchisi ashulachi bo'lib qolgan. Вот. Hozir giftga 1000 dollar, 1.5 dollar eng katta giftga berishyapti. Undan keyin podpishchiklari 100 ming ta bo'ladi, 150 ming ta bo'ladi, 200 ming ta bo'ladi, shu bilan ushab qo'ysa bo'ldi. Giftga qanaqa atnashaniyasiz? Giftga hech qanaqa atnashaniyam yo'q, negaki chunki men hech qachon ishtirok etmaganman. Ishlaydimi siz fikringiz bo'yicha? Mani profilim yordam beradimi yo'qmi? Giftni. Men o'ylaymanki, 50ga 50. Chunki ko'pchilik yutgandan keyin сразу chiqib ketadi o'sha podpiskadan. Men hech qachon ishtirok etmaganman. Giflarda o'zim gif o'tkazganman. Menimcha bir marta o'tkazganman. Bir marta. Hech bir ishladingiz giftdan? 100 mingdan ortiq. Dollar. Da. Qo'yil. Hozir mana giflar katta biznes O'zbekistonda. Ko'p odamlar mana shu giflarni qiladi. Masalan, kecha sariq bolami, zap. Bittada pul ko'tarib oladi-ku. Bittada shu 50 ming, 100 ming yaxshi artist ko'tara oladi. Ko'tara oladi. Aki men bu podarkalarini rostdan ham berishadimi? Kvartira, mashina. 100% deb o'ylayapsizmi? Masalan, men shunaqaman. Men gifimni qilganimda, men siz mayli o'zi umuman boshqa bu kompaniya qilsa, bermasa ham hech kim bila olmaydi-yu, berdimi, rostdan berdimi? Endi bitta narsa deb pul hech qachon halol taraf bo'lmasa hech qachon buyurmaydi, teshib chiqadi. Bunaqa narsalar shu uchun. Siz nima o'ynadingiz, nima berdingiz? Men Spark, 2-3 ta Spark bo'yaman. Tushunarli. Xo'p. Men endi birinchi bo'lib gifli men qilganman-da, o'sha payt. Gif boshlangan, mendan keyin hamma san'atkorlik qilishga boshlashdi. O'sha payt. Bizaga masalan Sparkla tekinga tushgan, chunki bizaga avtosalon просто так 2-3 ta Spark berishgan, Munis Rizav reklama qilib bersa bo'ladi. Tekinga avtosalon Spark bergan? Da. Yana nima tekinga berishadi sizga? Просто qizim nima podarka qilishga aytib bering. Bizga ko'p narsa. Masalan, mana qo'lingizda Rolex ko'raman, podarkam? Podarka. Adashmasam bir 15 ming, 20 ming dollar turadi. Ha, 30 mingdan ortiq chunki. Agar brilliantli bo'lsa, podarkami? Kim podarka qiladi unaqa narsani? Nima so'ramay aytib beraman. Yaqinda Timur Haydarov bilan intervyu oldim. Menga mana Rolex podarka qilishdi. Menga avtomat Kalashnikov general podarka qildi. U bu siz ham yulduzsiz. Albatta. Bizga yulduzlarga yaqin do'stlarimiz bor. Eng katta nima sovg'a qilishgan? Menga mi? Bilmayman. Esimda ham yo'q. Qanday yuzda bu meni? Menda bitta katta minusim bor. Men sovg'alarni qabul qilishni bilmayman. Men o'ylaymanki, sovg'a qabul qilganingdan keyin должен bo'lasan. Sen bu odamga nimadir qanaqa qarzdor bo'lasan. Shu uchun harakat qilaman sovg'alarni qabul qilmaslikka. O'zim sovg'alarni qilishib juda ham yaxshi ko'raman. Hammaga sovg'a berishi, hammani xursand qilishi. Eng ko'p sovg'angiz nima bo'lgan? Kimga bo'lgan? Kichkina. Oy, men juda ko'p sovg'alar qilaman. Lekin bu narsani omaga chiqazmayman. Lekin
En asosiysi bu kam ta'minlangan oilalarga uy podarka qilamiz, mashina. Yordam berib turasiz. Yoki nimadir qilamiz. Bu fondlaganmi? Qo'ldan yo'q, u fondlamas. O'zingiz napriman. Ertalabdan kechgacha menga odamlar Instagramdan yozishadi, yordam so'rashadi. Administratorimga telefon qilishadi, masalan, uyimni tegida ham o'tirishadi, kerak bo'lsa uyimga kelishadi. Har xil vaziyatlar bo'ladi. Endi qo'limdan kelgancha harakat qilaman yordam berishga va qanaqadir bilasizmi, kimdirga anu xursandchilik ulashishga harakat qilaman. Hech qachon pul kam bo'lmaydi. Doim nimadir yetishmaydi hayotingda. Lekin ko'p bo'lmaydi. Ko'p bo'lmaydi hech qachon. Pul hech qachon ko'p bo'lmaydi. Albatta, masalan, meni ham qancha xudo shunaqa qilar ekan-da, qancha ko'p pul topsang, shunga qadar problemalaring ham bo'ladi va rasxodlaring ham bo'ladi-da. Hech qachon ortiqcha bo'lmas ekan. Qancha masalan, oldin maytardim, kichkina paytimda meni 10 ming dollarim bo'lsa, men eng baxtli inson bo'lardim, derdim. 10 ming dollar topganimdan keyin men shuncha pul topganimda men baxtli bo'lardim. Lekin o'shanga yarasha shuncha rasxodlaring paydo bo'lib qoladi. O'zing tushunmay qolasan, qatki pul ketgan ekan deysan. Masalan, shunaqa paytda bo'ladi, yetkaza olmayman. Yetkazaman deyman, lekin yetkaza olmayman. Shunaqa paytlar ham bo'ladi. Endi конечно, har doim Gucci muchilar olursiz, uni 2-3. Chunki rasxod ham shunga yarasha bo'ladi. Masalan, oldin 2 odamga yordam bersangiz, hozir 100 odamga yordam berasiz. Ko'rdingizmi? Shunaqa narsa bor-da. Lekin men doim aytaman, qancha ko'p yaxshilik qilsang, shuncha 10 barobar ko'proq senga qaytadi deb o'ylayman. Bo'pti, to'yga gaplashdik. Hozir 5 ta to'yga kuniga chiqaman deyos, viloyatga borish 5000 10000 dollar, shaharda 1000 dollar. Sizga baribir taniqli odam bo'lganingiz uchun har xil odamlar yozadi, har xil takliflar keladi. Albatta. Eng g'alati takliflarni aytib bering. Uyimga keling, men bilan ovqatlanib o'tiring. Yoki men uylanganman, meni 4 ta bolam bor, lekin men sizga uylanmoqchiman. Xotiningiz chetsam, xotinim ham bor. Sizga ham uylanaman. Yana o'zi kelib oladi, ota-onasi bilan birgalikda kelib oladi uyimga. Men aytaman, qanaqa qilibsan? Yo'q, to'xta. Uyimga kelib obet qilamiz, unga pul taklif etasiz. Buni tekin emas, to'g'rimi? Uyigami? Yo'q. Ovqatlanishga. Nech pul mana taklif etdi? Pulda ham emas, gap masalan, men xursandman, shu meni taklif qilishadi o'zini uyiga, masalan. Lekin har xillari bor-da, uyimga kelib men bilan ovqatlanib o'tiring deydi. Nech pul taklif etadi? Bilmayman. Pulini unga уже yetib bormaydi, chunki сразу блок tushadi. Сразу atmayman bo'ladi. Endi, конечно, men endi shu qoldi, men odamlarning uyiga borib ularga ovqatlanib. Yo, misol uchun mana juda ham boy odamlar bor, mana tanishlarim ichida misol uchun. Ular endi puli ko'p. Ну, и zerikib qoladi bir xillarda. Xo'chitsa, taniqli odamni chaqirib gaplashib o'tirgiz keladi. Modbotga borgiz keladi, odamlar ko'rsin deydi. Parazmi? O'shaning uchun har xil predlojeniyalar bo'lishi mumkin-da, yana qanaqa g'alatiroq predlojeniyalar bo'lgan. Voy, juda masalan, ko'p lekin hozir o'ylab o'tirishim. Endi har xil uyatsiz narsalar menga yoqmaydigan narsalar. Misol uchun nima? Ular, yo'q, men ularni gapira olmayman. Men masalan, ichki kiyimingizni berib yuboring deydimi? Yo, har xil jinicha gaplay kechadi. Endi nima deysiz? Futbolkani sotib olaman, deb yotaman, deysizmi? Voy, endi bu prostoy. Hali oddiy. Yo, deysiz. Men bitta bering bo'ldi, yopamiz bu temani bu. Sal qizirog'ida, kulgiliroq, pozitivroqida. Bilmayman. Mani bolalarim ko'proq biladi, chunki men zaproslarni sizga. Yo'q, zaproslarga men umuman direktga kirmayman. O'zi Abdurasulovdan so'raymisunda? Ha, Abdurasul sizga ko'p narsalarni aytib beradi. Chunki hamma narsa Abdurasul orqali bo'ladi, deyman, Marom orqali. Xo'p, u mana shunaqa taklif kelganda, masalan, uchun tushligiga chaqirishyapti, 100 ming dollar berishyapti. Deyishdi. Bormayman. Sizga kelib aytadi-yu, Abdurasul, to'g'rimi? Abdurasulga ham aytishadi, "Kelma, senga 10 ming beraman, kelishib ber." Bitta odam boshqa mamlakatdan chiqqan 1 million dollar beraman. Munisani olib kelib beringlar, men bilan ujin qilsin deyishgan. 1 million dollar. Dubaydan emasmi? Masalan, o'shanda aytganda rosa xafa bo'lganman. Nimaga? Endi men
девушка легкого поведения масмаков, пульге барып, кимдир билан. А, болды, түшүндүм. Ужин кылып яки отурып. Мана карай, 1 миллион доллар энди кичкене пул эмес. 100 миллион доллар болмайдымы? Билмейман, 100 миллион доллар гемәнче 99% ода биле хәдәр ора. А, Худо шүкүр, мен ошо 99% ни ичиге кирмейман. Сабабы сиз эн талап котта артистлардан бирисиз-де. Балки ошоңдор, балки пул сизге уже унака котта рол ойномаса керекдир хаятыңызда. Энди biləsmi? Bu notoru bolada pul rol oynaydı her bitti insanı. Çünkü pulsuz biz hiç kimmezmiz. Biz pulsuz o katta mal almayımız. Ol kitamız değil pulsuz. Sağol ugem pul kere hoz. Elbette. Doktor gem var hemen siz. Kerek. Demek pulu hürmat kılış kere, pulu yaş görüş kere. Kançelik siz pulu yaş görseniz, şunçelik pulsuz yaş görüldü. Ve ki uğradı. Lekigin, ma uçun qana qadir bilasizmi birinchi o'rinda turmaydi. Yo, men tushundim, shu sizga yoqmaganda boshqa narsalar prioritetda turadi. Nima misol uchun? Odamligimiz. Yaxshi inson bo'lish uchun birinchi o'rinda turish kerak. Xo'p, odamligimiz deyapsiz, uzr. Ba bir unaqa yaqin o'g'inlaringiz yo'q-ku. Unaqa odamlarni ham qo'yib yubormaysiz oldingizga. Asosan shu yaqinlaringiz bilan qaraymi, yaqin qanaqadir o'rtoqlaringiz bo'ldi. Bu bilasizmi, bu vaqt mobaynida shunaqa bo'lib qolgan. Çünkü oldin ben umuman başka insan bo'lganman ve judayam ko'p zarba bo'lgan hayotimda. Judayam ko'p dilim ortishgan, judayam ko'p xafa qilishgan, shunaqa vaziyatli bo'lgan hayotimda ko'z yumaman, boshqa yashamayman, o'laman degan paytda. Shunaqa vaziyatli bo'lgan hayotimda razocharovanie deydi-ku. Nima bo'lgan? Bu erkak kishidan? Yo'q, yo'q, erkak bittayam erkak kishi bu dunyoda unaqa yechib bormaganmisiz? Yo'q. Yo, nima bo'lgan misol uchun shu? Predatorstvo. Ishongan odamingiz? Predatorstvo raznogo uravnya bylo. I v karyere bylo, i v robote, i v druzhbe. Do'stlarimiz ichida, ishimiz ichida, ishchilarim bilan birgalikda har xil vaziyatlar bo'lgan hayotimda, demak bo'ldi, men boshqa yashamayman. Yashagim kelmayapti degan paytlar bo'lgan. Lekin oxirgi bir yil ichida, shu yil ichida sog'lig'im juda ham meni podvodit qildi va men o'zimga shunaqa qarorga keldim. Men boshqa hech kim bilan do'st bo'lmayman, hech kimni o'zimni yonimga yaqinlashtirmayman. Mani en yakın insanlarım bu mani ota-onam ve mani sinim degen ben. Bu oldu başka hiç kim. Oldin Munisa'nın hayatı da 10'te, 12'te, 15'te kampanya bolardı. Her kıl kampanyalı ula bilen dost bogen ben. Ha mani dostum de bilardım. Lekin bugün kunda bir kolumda şu barmoqlarımam yetadi de sanashga. Kim bor mani hayotimda bugungi kunda. Shuning uchun mana shu 1 metr orqali masofa ushayman. Bu koronavirusga hech qanaqa aloqasi yo'q. Bu o'zimga nisbatan shunaqa pozitsiya ushayman bugungi kunda. Xo'p, qanaqa odamlarni yoningizga qo'yib yuborasiz, mayli. Qanaqa odamlarni hurmat qilasiz? Yo, o'sha unaqa yo'qmi? Farqi yo'q. Kim bo'lsa ham o'sha farqi yo'q-a? Yo'q, bunaqa inson. Qanaqadir xafa bo'lgan qizni pozitsiyasi emasmi? Hayotdan qanaqadir to'g'ri yomon odamlar bor, odamlar podstavlyat qilishadi, lekin baribir yaxshi odamlar ham bor-u, agar ishonmasangiz. Endi bilasizmi, mana vaqtim yo'q yaxshi odamlarni sarflashga. Sen yaxshisan, sen yomonsan. Mani vaqtim umuman hech narsaga yo'q. Ayniqsa ko'pchilik menga nimaga turmushga chiqmayapsiz deysiz. Bu narsaga ham vaqt topish kerak-da shaxsiy hayotga. Men shunaqa deb bilaman. Ammo masalan uyga bo'shasam 11 dan keyin uyga kelamanmi 11 yarimda o'zimga hozir shunaqa strategiya o'shayapman. 11 yarimda demak men uxlayman. Aniq. Aniq 11 yarimda maksimum 12 da men uxlayman. O'zimga shunaqa rejim qilib qo'yganman bugungi kunda. Chunki mana 3 hafta ishga ham normal chiqolmadim, uyda yotdim. Şey, tos umuman mazam bu momentda tos yoshsiz. 1 yil ichida 2 ta insult. O şey aytaman, qanaqa insult, nimaga? Yoshsiz u. 35 yosh. Yoshsiz, taniqlisiz, yaxshi ishlaysiz. Bilasizmi? Nimaga? Yo, men bu odamlarni savolda chetdan qaraydi-yu.
Bilasizmi, bizani kasbimiz juda ham qiyin. Bittikda shular aytadi deyshadi, shuncha pul ishlab, qanda unda problema bo'lishi mumkin? Nima deya, qanaqa yuragi, qanaqa insult? Bilasizmi qancha shu kasb orqasida qancha mehnat turibdi, qancha nerv ketadi, qancha shunaqa narsalar bo'lib ketadi. Sizni masalan mana siz ishingizda, siz ishingizda masalan oddiy odam bo'lsangiz, ishingizda bir ikkita intrigantlar bo'ladi yoki bir ikkita dushmanlaringiz bo'ladi. Bizada dunyo orqali bizani qancha odamlar bor, qancha dushmanlar bor, qancha yaxshi insonlar bor, har xil odamlar bor. Qancha intrigalarga sizni harakat qilishadi tiqishga. Qancha gap so'zlar bo'ladi siz atrofingizda san'atkor bo'lsangiz, masalan mashhur inson bo'lsangiz. Qancha mehnat bu orqali mana to'yga kirib chiqishingiz ham juda katta problemada. Bitta to'yga kirib chiqish shu etibdiz pichoqlashib ketishadi. Men dedingizmi? Da, shunaqa vaziyatlar bo'ladi. Masalan, men ana o'zimda shunaqa bo'lgan. Axranamni pichoqlab tashashganda. Pichoqlab tashashgan. To'yda. Bitta axranamni 18 ta najvorayni bo'lgan. 18 ta to'yda. Nimaga? Mana shunaqa vaziyatlar bo'ladi. Rasmga tushishim mumkin emasmi? Yo'q, mumkin emas. Masalan, men o'g'il bolalar bilan rasmga tushmayman. Harakat qilaman bolalar bilan rasmga tushmaslik. Negaki, oldin shunaqa bo'lmagan. Hozir shunaqa vaziyatlardan keyin bir ikkita vaziyatlardan keyin shunaqa bo'lib qolgan. Negaki, chunki bola tegiz keladi sizga. Ichgan holatida har xil vaziyatlar tegiz kelaveradi sizga, quchoqlagiz kelaveradimi? Men masalan ayol kishiman birinchidan. Ikkinchidan turmushga chiqmagan qizman. Uchinchidan men o'zimni hurmat qilaman. Men pozvolat qilmayman kimdirga. To'rtinchidan bu kimdiringiz bordir ham. Balkim sevgan insonim bordir. Balkim vobshe men turmushga chiqqanman, lekin omaga chiqazmaganman. Balki bolalaringizni balki farzandlarim bor. Bilmaydi-ku hech kim. To'g'ri. Masalan men o'zimni xo'p nima atkaz berishgan, rasm tushga yuvlab so'yib tashlashgan. Qurshatdi, urshadi. Sen nimaga, sen kimsan, sen mahranasma, mavzumi ishimi qolman sen. Urush kechadimi, ko'chaga chiqishadimi? Bular boradi, tirik qolgan. Bular boradi, qattiqdan topadi. Hozirgi kunda buni ham mana как раз hozir intervyu beraman, shuni gapirmoqchiman. Juda ham ko'p pichoqbozlik bo'lib ketgan. Juda ham ko'p yoshlarimiz pichoqlar bilan ko'chada yurishibdi. To'ylarda bo'ladimi, ko'chada bo'ladimi? Juda ham ko'p joylarda ko'rganman. Masalan, kafe, restoranlarda urushadi. Oldin bizga paytimizda pichoq chiqazish va pichoq bilan urushish bu zapatlo degan narsa bo'lardi-da. Tichoq deyirdi, "Sen urusha olmaysanmi?" Bizga payt endi 80-90 yil. Qarayman, tiqish kerak, tiqsang qamalasan. Da. Hozir bunaqa yo'q. Hozir bu payt men shunaqa ko'p ko'raman. Albatta bizani organlarimiz juda ham zo'r ishlaydi. Sirozu hamma narsa hal qilinadi. Lekin baribir qirqdir. U ahroningizga yordam berdingizmi aka? Sizlarga? Da, albatta. Bolnitsaga ham yotib chiqishgan. Juda ko'p vaziyatlar bo'lgan. Bitta ahronamga oyog'iga tiqib tashlashgan. A, bu boshqa uri pichoqli. Bitta emas. Da. Bitta bo'lmagan bunday suvchi. Shunaqa juda ham ko'p vaziyatlar bo'lgan. Xo'p, yana qanaqa shunaqa situatsiyalar bo'lib turadi to'yda, g'alati. Mana boya menga aytib berdingiz, to'yga mana keldim, to'yxonaga kirgim kelmasa kirmayman. A. Endi menda bu kichkina paytimdan bor, ko'nim sesa qilish kerak. Ko'nim nimadir yoqmasa qilish kerak emas. Va masalan, babushkam, dedushkam o'lishdan oldin ularni bu narsani men tushimga keladi, ko'raman bu narsani. Aytaman shu uchun shunaqa paytlar bo'lardi, mashinada o'tirib chiqmayman deyman administratorga. Men esa bilmayman, ko'nim sezyapti, bu yerga kirsam hozir nimadir bo'ladi deyman. Yo'q, opa, biz endi bu narsaga pul olganmiz, sizni xalq kutyapti, muxlislaringiz kutyapti sizni. Kirishingiz shart, kelganingizdan keyin bizani har bitta san'atkor o'zini vaqti bor. Masalan, 17:15 da Munis Riza, 17:30 da Shohruxxon o'zini vaqti bor-da. Bizani vaqtimiz hozir, hozir kech qolsak bo'ldi, kira olmaymiz. Biz endi ma'murim zaklat oladi-ku to'yga. Zaklatsiz to'y yozilmaydi. Zaklat olingandan keyin kirishing shart to'yga.
Mayli, ko'rasan deyman. To'yga kiraman, yoki svet o'chiriladi, yoki draka boshlanadi, yoki kelib kimdir nimadir qilib qo'yadi o'sha to'yni, yoki musiqa yo'bib qoladi, yoki janjal, yoki nimadir, nimadir bo'ladi-da shu to'yda. Shu uchun administrator nima bo'ldi degan desam, ko'yim siz men balin. O'sha uchun bir xillarda bir to'yga kirmagansiz, mana shu. Kirgim kelmaydi. Endi kiraman, baribir kiraman, lekin shunaqa vaziyatlar bo'ladi, juda ham ko'p har xil vaziyatlar bo'ladi. Xo'p. Menimcha siz internetda ko'rgansiz, bitta Samarqandli millioner to'yini qilganda o'g'lini Registonni, Daniyalarni chizib, Jennifer Lopez kelgan, aytayotgan. Mana shunaqa dahshat to'ylarda ham bo'lib turasizmi? Bo'lib turamiz, ha. Juda ham ko'p bo'lib turamiz, lekin uli nimagadir omaga chiqmaydi, juda ham ko'p dunyo tanigan san'atkorlar ham keladigan. Misol uchun kim bilan birga ishlagansiz mana shunda? Mamam, men Rossiyskiy estrada bilan juda ham ko'p ishlagan. Urgan 200%. Da, ular bilan juda ko'p. Nikolay Baskov bilan, Filip Kirkorov bilan. Bitta to'yda hozir mana kecha bizga kechdi, bitta to'yda biz yaqinda chiqamiz, o'sha yerga Shakira keladi. O'zbeklarning to'yi Toshkentga keladi. Toshkentda. Lekin hech kim bilmaydi u kelganini. Yo'q. Keladi, ketadi, jim o'sha bo'ldi. Yo'q, da. Bitta rasm ham chiqmaydi. Yo'q. A sizga rasm qo'yish mumkinmi bilan? Bilmayman, endi mumkinmi, mumkin emas. Masalan, men Amerikaga borganimda Dua Lipa bilan birgalikda rasm chiqaramiz. Da, Dua Lipa bilan rasmga tushganmiz va Dua Lipani prodyuserlari bilan bir ikkita treklarimni hali ham chiqazaman, xudo xolasa. Ular bilan narsa qilganman, bir ikkita narsa ashulalar qilganmiz. Chiqazaman ularni ham. O'shani bollar komandasi. Hozirgi kunda bitta proyekt tayyorlab olma, rossiyskiy san'atkorlar bilan birgalikda. Rossiyani rynkiga ham chiqmoqchimiz. Demak, rus tilida ashulalar yozyapmiz. Dubayga uchib keldim yaqinda. O'sha yerda bir ikkita ashulalar yozdik. Hozir kliplar olib chiqazamiz. Anu, bizda Sagdiana degan ashulachi bor, taniganmisiz? Oksana Nechitayeva. Konechno, biz katta bo'lganmiz birga. Bu yerda juda ham taniqli ashulachi edi. Moskvaga borib yo'qib ketdim. Nimaga? Bilmayman, endi men Oksana Nechitayeva emasman ko'yindim. Balkim uni qanaqadir shaxsiy narsa. Yo'q, millioner odamga. Balkim eri ruxsat bermagan. Deb ketiladi. Masalan, menga ertaga meni erim ashulachi bo'lmaysan, boshqa ashula etmaysan desa, men o'sha kuni tark etaman, boshqa ashula etmayman. Rostdan? Albatta. Ya'ni siz erga tegsangiz, bo'ldi, boshqa. Erim ruxsat bermasa, men ashula etmayman. Yaxshi ko'rgan ishingiz-ku. Endi oila birinchi o'rinda turish kerak-ku. Masalan, men necha yil ashulaytaman? Necha yil yana ashulaytaman? Nakiga men kim bilan qolib ketaman? Mana kim bilan qolaman? Faqat farzandim. Mayli, shu temaga baribir qaytib, eng katta savol sizning Instagramingizda, umuman hayotingizda hamma intervyuda qachon erga tegasiz? Qachon erga tegasiz? Qachon erga tegasiz? Hech kim bilmaydi-ku, qachon? Xohish bormi? Albatta xohish bor, juda ham katta xohish bor. Xo'p, qarang, uhajorlaringiz ko'p. Haqiqatan ham anu o'lib turganingiz yo'q, kimdir qani menga ahamiyat bersin deb. Yo'q. Menimcha naoborot, даже слишком haddan tashqari ko'p внимание. Nimaga hali Amerika deymanizmi? O'zim insonimni kutib o'tiraman. Paydo bo'lmasa-chi, menga mana men 28 yoshman. Menga doimo hamma oilaviy yig'ilsa, qachon uylanasan, qachon uylanasan? Bilasizmi, nima deyman? Uzr gapingizni bo'lim. Men aytaman, topmasam tegmayman deyman. Topsam tegaman. O'sha inson uchratilsa mani hayotimda, men o'sha inson bilan o'zimni hayotimni bog'layman, yashayman va farzand tug'aman. Chunki genetika ham juda ham katta narsaga e'tibor berish kerak. Katta rol o'ynaydi, qanday sezasiz? Katta rol o'ynaydi. Ayo, qo'rqinchimi? Genetikasi. Uchratmasdagi u odammi? Genetika. Endi men bilaman-ku qanaqa insonni uchratmoqchiman, aqlli insonni uchratmoqchiman. Yaxshi oiladan bo'lish kerak u inson. Unda hech qanaqa psixologik travmalari bo'lish kerak emas. E psixologik hech qanaqa tlari bo'lish kerak emas. U o'z oyog'ida juda ham mustahkam turadigan, qattiq ketayotganini biladigan inson. Oyiga necha pul ishlash kerak taxminan? Yo'q. Puli qizig'i yo'q. Puli yo'q. Puli qizig'i yo'q menga. 100 dollar ishlatasiz oyiga. Yo'q. Masalan, meni hayotimda shunaqa inson bo'lish kerakki, не то что mendan yaxshiroq topish kerak. Lekin mendan kuchliroq bo'lish kerak. Ruhiy.
ruhiy kuchliroq bo'lish kerak va aqlliroq bo'lish kerak. Demak, ruhiy va kuchli va aqlliroq bo'lsa, u o'zi mandan ko'proq pul topadi. Yoki mandagi topadi kamida. Negaki? Chunki men erimni hurmat qilishim kerak. Men erimni hurmat qilmasam bu har bir ayol o'zini erini hurmat qilish kerak. Hurmat qilmasa hech qachon yaxshi oila bo'lmaydi. Xo'p, ruhiy erkak bolalar kamayib ketdi deyapsiz-ku? Kamayib ketdi, lekin ular bor. Lattali ko'p deyapsiz. Ha, juda ham ko'p. Lattalar. Latta erkak u qanaqa u? Qando aniqlasa bo'ladi lattaligini mana. Latta u o'zini gapiga javob bera olmaydigan. Voy mamochka сказала, voy papochka сказала demaydigan. Adam etdi, oym etdi. Bunaqalarni vobshe men hurmat qilmayman. Ota-onasini hurmat qilish kerak. Lekin o'zini gapini o'tkazish kerak deb bilaman men. Erkak kishi shunaqa bo'lish kerak. Va albatta aqlli, aqlli yana bir bor aqlli va ayolini hurmat qiladigan erkak bo'lish kerak. Chunki hurmat qilmasa kimdir, demak u o'zini hurmat qilmaydi deb bilaman men. Odam o'zini hurmat qilsa, demak u atrofdagi insonlarni ham hurmat qila oladi. Doim aytishadi-ku, mana men hozir 3-chi vish obrazovaniyaga institutga kirganman. Qatki? Etmayman, chunki etsam ertaga hamma o'sha yerda bo'ladi. Men psixologiya, psixogenetikaga kirganman. Shotta Toshkentda. Da. Shotta Toshkentda va psixologiyani o'rganganman. Demak, inson o'zini yaxshi ko'rganda birinchi o'rinda inson o'zini yaxshi ko'rish kerak. Albatta. O'zini hurmat qilish kerak. Odamzod o'zini hurmat qilganda, yaxshi ko'rganda, o'shanda u boshqa odamlarni ham yaxshi ko'ra oladi. Yaxshi ko'ra oladi va hurmat qila oladi. O'zingni komplekslaring bo'lsa, strahlaring bo'lsa, qo'rquv bo'lsa, demak u boshqa odamlarga ham baxt ham bera olmaydi. Endi qarang, bir xil biznesmenlarni ko'raman, shu komplekslari bor odamlar. Mana ham komplekslarim bor. Shu bir xillarda shu kompleksda bizga rivojlanishga yordam beradi-yu. Nimaga? Qanaqa? Misol uchun mana bir xil odamni qizlarga kela olmagan ham, misol uchun pul ishlab mana homilaniyar bo'laman, undan keyin shu qizlar bilan gaplashadi, millioner bo'lib ketadi, tushuntira oldimmi? Misol uchun kompleks o'sha kambag'al bo'lgani, kambag'al oladi bo'lsa, shu bu narsaga pul yetmagani uchun, o'ksingani uchun. Motivatsiya demoqchisiz. Motivatsiya. Bu to'g'ri narsa. Men bilaman, shu masalan, ko'pchilikda ko'pchilik qana qilib erishdingiz bu narsaga? Ko'p men ham intervyularni juda ham ko'p ko'raman. Ko'p boy odamlar boyligidan boy bo'lmagan-da. Majbur bo'lligidan, majbur bo'lgandan boy bo'lib ketgan. Shu men o'ylaymanki, bu juda katta motivatsiya. Biron to'y kelasiz-ku, mana hali erga tegmadingiz. Ba'bi orzuingiz bor. Har bitta o'zbek ayolini menimcha orzusi va qo'rquvsi erga tegmaslikdir balki-da. Ko'pinchalik mana ko'pchilikda. Endi siz ba'bir har doim to'yga kelasiz. Birovni shu to'y bo'yotganini ko'rib, qanaqadir g'alati bo'lmaysizmi? Nima qilasiz? Endi dardim ichimda deydi-ku. Juda qiyin bo'ladi, negaki chunki har bitta qizi kichkina paytidan orzusi bo'ladi-da, o'zini shu shahzodasini uchratishga. Men ham shunaqa katta qilishgan. Bolam katta bo'lganingda sen ham o'zingni shahzodingni uchratasan, baxtli bo'lasan deyishardi. Lekin mana 35 yoshimgacha nimalardan o'tmaganman hayotimda, ayniqsa shaxsiy hayotimda. U juda ham og'ir tema men uchun. Juda og'ir tema. Albatta kutaman. Oxirgi kunimgacha kutaman deb o'ylayman o'zimni shahzodam. Lekin har safar tasavvur qiling, to'yga kirasan, kelin-kuyov ko'rasan. O'sha tomonda. Da, u juda ham bir bilmayman. Endi men xursand bo'laman ular odamlar uchun. Lekin o'sha yerdan chiqib baribir har safar dog' qoldiradi. Har safar, har bitta to'y, har bitta shunaqa kun meni ichimda dog' qoldiradi deb o'ylayman. Shunaqa. Shu havas qilasizmi?
Albatta, havas qilamiz. Bu to'yni ko'rib yurayim. Botadimi men ham shuni xoloman, qanday deman? Albatta. Yig'layman ham. Duo ham qilaman. Xudodan so'rayman. Ayniqsa ishdan kelgandan keyin shunaqa paytlar bo'ladi. Bitta o'zingiz qolganingizdan keyin. Chu. Mayli endi yig'lamang. Siz yig'latyapsiz meni, Jo. Jo deyishadi. Yo, misol uchun mana to'yga borishim kerak. Makiyajlarim. Yo, yig'lamang. Qarang, mana shuncha mana endi o'zingizga yarasha boysiz-da, qarangdir mablag'ingiz bor. Ey, boylikdami ba? Boy, ashlay etishingizni, mana shu hammasini berib yubordingizmi o'sha shahzodingizni o'rniga o'yganda misol uchun? Berib yubordim. Bir zum ham. Tanlov berishsa-da, mana hamma boringni olib qo'yamiz, bor yo'g'ini ham, kvartiralaringni hammasini. Hech narsa kerak emas. Xohlagan odamingiz. Bitta kommunalkada ham yashayverardim o'sha insonni. Men yosh ko'rsam va u inson meni yosh ko'rsa, zaimnis degan narsa bo'lsa. Zaimnis uchun ham narsa berardim. Juda ko'p paytlar shunaqa bo'ladi. Bilasizmi, rus tilida bitta poslovitsa bor. Мы выбираем, нас выбирают, как это часто не совпадает. Biz tanlaymiz, bizani tanlashadi, lekin juda ham ko'p bu narsa bir-biriga to'g'ri kelmaydi. Da. Juda ham qiyin o bir-biriga prem u ham bu ham. Masalan, siz yosh ko'rsangiz, siz ham yosh ko'rsangiz, qanchalik baxt deb tasavvur qiling. A bizda doim shunaqa bo'ladi, yoki men yosh ko'rsam, meni yosh ko'rishmaydi. Meni yosh ko'rsa, men yosh ko'rmayman. Sizni yosh ko'rganingizga uydan o'rilmaysizmi? Bilmayman, shunaqa paytlar juda ham ko'p bo'ladi, lekin har safar yo'q deyman, qochib ketaveraman. Xo'p, to'y bo'layotgan joyda qochib ketaman. Prem bo'lganmi shunaqa? Mana 3 oy oldin shunaqa vaziyat bo'ldi menda. Uzi to'y bo'lish kerak edi. Mana martda to'yim bo'lish kerak edi. Nimaga uzilib ketdi? Men yo'q demayman dedim. Nimaga? Bilmayman, ko'ynim yo'q dedim. Bir bola yoqmadi. O'sha bolaga qanaqadir ko'ynim. Endi men u bola bilan yurmaganman deb sovchilik orqali sovch qo'yishgan, zo'r oiladan, bizga to'g'ri keladigan, bola ham chiroyli. Как я говорила, сильный, все в нем есть. Но юрагим жиз қимади. И у боланы хаётини мана ба у боланы хаётини расво қилгим келмади. Негаки, чунки эртага турмушга чиқсам, нимадир нотўғри бўлса ёки ёқмай қолса, ажрашаман десам, у боланы хаётини синдирардим. Мани ҳаққим йўқ, жуда ҳам яхши бола эди-ю. Жуда яхши бола эди. Mani haqqim yo'q edi u hayot. Masalan, boshqa odam etardi, tep ketaveraman. Galochka uchun teyaman. Masalan, menga xos kerak, 35 yoshman. Tezroq turmushga chiqishim kerak, zo'r oiladan kelgan, zo'r bola, chiroyli, hamma narsa kelishgan, hamma narsamni qilib bera oladi. Undan ham ortiqcha qilib bera oladi. Nima yetishmaydi menga? Mani sevadi u bola. Hech narsaga qaramasdan uylanmoqchi. 10 yosh kichkina mendan. Masalan, 25-26 yoshli bola. Yosh ko'rib qolgan bo'ldi. Men bo'lsaga uylanaman. Vso, menga farqi yo'q. Qana qilibsi yo'q uylanaman deb. Shunaqa boshqa mamlakatdan butun oilaviy uchib kelishgan. Mayli. Qo'yishmagan, vobshe oilamni qo'yishmagan. Hali ham qo'yishmaydi. Lekin men u bolani juda hurmat qilaman. I u oilasiga nisbatan juda hurmatim cheksiz. Lekin yuray yo'q. Yo'q. Jizzet. Mana oxirgi savol, men ko'p so'ragim kelmayapti, shu qachonlarga tayyorsiz deb. Lekin intervyularingizga tayinlayotganimda ko'p obsuzdatsiya qilinadi, shu mana Mahmud Muratov ham intervyu bergan, shu qanaqadir o'zaro muloqotingiz bo'lgan deb aytilgan. Hech qanaqa muloqot bo'lmagan. U uchrashganmisiz sizlar bilan? Yo'q. Sevishganmisizlar? Yo'q. Mahmud Muratov meni sevgandir. Sizcha? Yo'q. Gaplashardinglarmi, uchrashib ko'rardinglarmi? Yo'q. Umuman ko'rishmagansizlar. Endi biz do'st bo'lganmiz. Hozircha. Hozir unga kimdir meni intrigalar qilgan, nimadir deyishgan meni orqamdan, u xafa bo'lib qolgan o'zicha menga. Как всегда. А так. Odamlar harakat qiladi-ku. А так отношения sizni? Yo'q, hozir da normal, men juda hurmat qilaman, juda yaxshi bola. Juda yaxshi bola. Masalan, men bu bolam to'g'risida yomon gap gapira olmayman ham, chunki bu noto'g'ri bo'ladi. Juda ham yaxshi bola, juda ham hurmat qilaman. Kim nima desa, deyursin,
lekin Allah, bu bola boshqacha bo'ladi, deyman. Skandal informatsiya chiqqanda qanaqa reaksiyada bo'lgansiz? Rostmi, yo'qmi? Nima deb o'ylaysiz? Конечно, yolg'on. Chu videolarda rol o'ynaganda deb. Ну, qanaqadir videolarda rol o'ynaganda deb yengilikli chiqqan. A, uni videolariga bilmayman, men hech qanaqa izoh bermayman. Menga juda ko'p odamlar birinchi bo'lib menga jo'natishgan bu videoni. Вот. Men bu narsaga izoh bera olmayman, negaki chunki har bir inson o'zi biladi qanaqa ko'tarilishi. Kimdir har xil yo'nalish orqali ko'tariladi. Balkim bu narsa unga kerak bo'lgan, balkim bu narsa umuman bo'lmagan. Hech kim bilmaydi. Unga masalan meni ham harakat qilishgan deb sindirishga. Qanday? Rasmlarimni tarqalishga, harakat qilishgan, tarqatishga. Har xil video, provokatsion videolar tarqatishga, meni ham sindirishga harakat qilishgan. Masalan, men 2 yil psixologlar bilan ishlab, o'zimga harakat qilib, o'zimni yana oyog'imga turib, yana harakat qilganman yashashga. Chunki men bilaman nimaligini. Sinish nimaligini bilaman. Og'riq nimaligini bilaman. Я знаю, что такое боль. Из-за этого я никому этого не пожелаю. Ishtayni otganimda har xil odamlardan so'radim-da shu yerda. Toshkentda Munis Rizoyevga qanaqa qatnashgan edisan deb. Hamma har xil. Kimdir yoqtiradi, da. Prikolni qiz deyshadi. Kimdir aytadi, "Jinnamasan, kep-kep shundan intervyu olsanmi?" deb. Da, do'stim. Shunaqa emasdi. Sani o'rgining emas. Shu aytishadi-ku. Lekin baribir men bilan duch kelsa, birinchi bo'lib avtograf oladi, rasmga tushadi. Yoki gaplashgisi keladi men bilan, masalan. Yoki shunaqa yomon inson bo'lganimda men o'ylaymanki, bunaqa reytingda yurmasdim. Kimdir qattiq reaksiyalar bera oladi, tomon kimdir yoqtiradi. Lekin to'yga chaqiradi meni. To'yda? Yo'q, men aytganim. O'sha odam meni to'yda o'ynaydi, shulaysizda. Albatta. Qanaqa reaksiyada siz? Qanaqa mashinaga negativ bilan ishlash kerak? Voy, menga vaqti farqi yo'q man. Uje ahamiyat bermaydi. Yo'q, yo'q. Qiynamaydi, xabar bo'lmaysiz. Yo'q, uje yo'q. Bir paytlar rosa aytaman-ku, depressiyaga kirib ketgan paytlarim bo'ladi. Hozir vaqti ahamiyat bermaydi. Vaqti, umuman men bunaqasan deb yozasiz. Ashula chiqazoman, ashula hit. Demak, biz oldindamiz. Menga yana nima kerak? Ashula hit bo'lsa bo'ldi-ku. Yana shu yerda tugatamiz shu savol bilan. Jasmin degan bir ayol bor, Moskvada yashaydigan. Jasmin trans deyishadi ular. Hech meni tinch qo'ymaydi. Shuda intervyuga tayinlayotganimda sizga shu intervyuni tomosha qildim ular bilan. O'sha intervyuda aytganlarki, biz do'st bo'lganmiz, birga dam olganmiz. Voy, men ko'p narsalarni bilaman va hokazo. Shu situatsiya haqida ozgina aytib bering, nima o'chidim, qanday tanishgansizlar? Haqiqatan ham do'st bo'lganmisizlar va nimaga urushib qolgansizlar? Shu inson to'g'risida men hech qanaqa izoh bergim kelmayapti to'g'risini aytsam. Chunki men oldin shunaqa pozitsiyada bo'lganman. O'zi eshitgansiz, men 15 yildan ortiqcha Londonda yashaganman. Men kichkina paytimdan o'sha yerda katta bo'lganman. Va shu jinsiy tarafiga kim qanaqa, men bunaqa katta ahamiyat bermaganman, hammaga bir xil atnositsiya qilganman, munosabatda bo'lganman. Va o'shanda sani shunaqa muxlising bor deb meni sinim Karima aytgan menga. Voy zo'r-ku deganman, qanaqa bo'lsam ashadiy muxlising, juda sani ashulalaringni yaxshi ko'radi. Bo'pti deganman, ko'rsat-chi degan ko'rsatgan. И как-то мен нормально қабыл қылғанмын, гаплашқанмын шу этот Instagram шу прямой эфирлар қылғанбыз бірге. Қанақадыр нормальный халатта бу нәрсеге хәлі кечемем, нормальный бу нәрсеге қараймын мен. Мен hiç kimme hayatı menge kızığı yok. Kimme kanaka yönelişi, kimme kanaka dünya karışı. O ulan hayatı ve elbette ula Allah'ı yanıda özü cevap beredi. Mene hakkım yok kimdir ki sen şuna kasan, sen ona kasan. Yok ki, ben sanatkar sıfatı da, ben muhlislerimi bulamayım. Sen muhlisli kılamıysan menge, yok ki sen kılalıysan digen. Her bitti muhlisim, ben uçun muhlis. Ben onu hürmet kılamam. Onun için değil. Yaş koramam. Bana sizge et bir olmadı. Keyin Moskvaga konsert berdi Moskvada. Moskvada keldi, ashulalarimni birga etdi o'sha yerda. Lekin bizani restoranga taklif qildi. Biz bordik, biz zadnih mysli вообще.
Bordik restoranda ovqatlandik. Indiyskiy restoranni restoranga bizni taklif qildilar. Bordik bez nikakih zadnih vobshe mysli. Вот, как мухлисым де, как яхшы инсон дек, чөнки мен шу инсонда неманы көрдім, аны. Көне де кыры жок. Ана кадәр мен башкача яш көрәт де. Муниципал, дайым мен ашулаларым өзен Instagram сахифаларында қоярды, прямой эфирләрдә гапырарды. Аны хакыкый мухлисым, ашади мухлисым булган де. Шу нәрсәләрне мен жүдәм кадерлимен мухлисларымда. Ben muhlislerim buladı. Kançalik kadırlıyım ben. Ozun muhlislerimle cüdeyim anım. Kana kadar. Yakşı münasebatı bulgim keledi. Vot. Şu buldu. O vakatlendiler istedim. Şu da, şu bula ben kettim. Toşkenge. Şundan ken, bir iki de insanlı, onge kana kadar no toru gapırıp koşken, işte, ben onu torusunu gapırdım. İşte, menge kop telefon koydu, yazı attı. Ama ne kadar söyledim ben, ama o iş ne kadar böyle, iş an gelin o adamla gelin. Ne ki, o için stafka kıyam ben, tohta da gelin ben telefon kurum. Ben bu ne kadar söyledim ben, ben de iştirdim. Yok, sen şuna kadar gelin sen, vay, ne kadar basan, de keltir bir gelin ben. Ben sizi doğru izledim, bu ne kadar, ben o zı bu ne kadar kızma, hiç kaçan adamların orkasından yapırmayım ben. Lekin yapırsam, yüzüge yapırmayım. Ve her biti yapımda cevap veredigen kızma. Hiç kaçan, hiç kim mi? Orkastan gapirmayman. Shundan keyin u orqamdan bu Munisa Rayxon to'g'risida bunaqa gapirdi. Mahmud Murodov to'g'risida bunaqa gapirdi. Manzuran to'g'risida bunaqa gapirdi. Yulzabami to'g'risida gapirdi. Men nima qilaman ular to'g'risida gapirib? Mani vaqtim yo'q bu narsalarga. Albatta endi shov-shov qilish uchun, har xil narsalar qilish uchun. Mayli tuhmat. Mayli ertaga xudoni tur yonida o'zimiz javob beramiz. Bo'ldi shun bilan keyin bitta narsani qildi. Undan keyin men o'sha bildim nima qanaqa yuristlarni olganimdan keyin advokatlarni olganimdan keyin bizga konsert bo'yicha yana chiqishdi. 2 yil oldin konsert bo'yicha Munisa Rizayeva Moskvada konsert bersin deb organizatorlar chiqishdi. Undan keyin men o'sha bildim, shu orqasida Jasmin turgan. Hamma narsani orqasida aytishdi, biz konsert beramiz, biz bo'ldi konsert beramiz deb shartnomalarni tuzib, ularni pasportlarini olib, oxirida ular mashinikalar ekan, ular vashe taksist ekan, biz bilan shartnoma qo'ygan. Moskvaga bora olmadik konsertga, a ular уже biletlarni sotib olishgan hammasini. Podstava qilib olishgan deb bizani. Lekin uchiga yetsak, orqasidan hamma orqasidan jasmin turgan. Aloqador bo'lgan, lekin men oxirgacha ketmadim. Urushmadim, prямой efirlarda gapirmadim, yuristlarga ham aytdim, advokatlarga ma'lum. Do konca ketmaymiz dedim, bo'ldi shu bilan. Bosdi. Bir tiyin olmaganman, ular hamma pul olgan Moskvada odamlardan, bizga bu pul kelmagan ham. Yo'q, qizmayman. Bitta katta minusim bo'lgan, shu men Instagramga qo'yib qo'yganman, Moskvada konsertim bo'ladi. Bu meni administratorim aytgan, qo'ying deb. Endi biz qattan bilamiz bizani shunaqa. Kitas qilib ketishadi. Mana shunaqa narsalar qilishgan. Lekin men doim aytaman, men izoh bermayman shu inson bo'yicha. Chunki men hech qanaqa yomon narsa unga nisbatan xohlamaganman, hech qachon qilmaganman, qilmayman. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Cause you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. Qat keldi. Uyimizga, ikinci uyimizga. Bu yerda biz onam bilan, otam bilan, singlim bilan yashaymiz. Uyligil bilan birga yashaysan. Mayli. Ijob. Kimda buncha gullar? Muxlislarimdan. Nima qilishadi? Qandoq. Yosh ko'rishadi. Bu uyingiz adashmasam taniqli joy-a. Albatta, hamma shu aytdim-ku sizga undan oldin. Juda ham ko'p odamlar uyimga kelib, mana shu yerda turishadi. Tashab ketishadi gullarni. Tashab ketishadi yoki o'zi ko'radi meni. Yoki mana shunaqa har xil. Bir eng qiziq voqeani aytib bering, shu eshikdan chiqib olsangiz. Bitta bola kelib, sedini sepib ketgan. O'qitib. Sedini? Naki topganmiz uni.
Instagram'ga qo'yganman, men bolani top beringlar menga, sedani sep ketdimmi, ko'p suf qilib. A nima bo'lar ekan sedani sepsa? Bilmayman, nimadir bo'lar ekan-da, endi bilmayman, o'qitilgan narsa. Qoyil. Mayli, bu xarorlaringizda. Qatta, qatta. Ya, gullar baqvat, baqvat. Gullar yaxshi. Bu zalimiz. Bu yerda keling, bu yerda hozir ko'rsataman sizga. Otam Bahodir aka adashmasam. Bahodir aka, Dilorom oyam. Men sinim. Siz oilada ikkita qizsizlar? Yo'q, mana katta opacham bor, Komol opam. Komol opam turmushga chiqqanlar, Angliyada yashaydilar. 3ta farzandlari bor, ular ham 3ta qiz. Umuman ko'rmaydilar bunaqa Instagramlarda. Yo'q. Bu mana Matviyenko Sergey, Adam. Premier, mana premier-ministr Germaniyaning. Yoki prezidentmi, premier-ministr o'sha Germaniyaning. Bu qatta. Bu Germaniyada. Germaniyada. Bu mana katta opacham yerlari bilan. A siz Londonda yashaganingizda dizam o'sha yashaganlarmi? Adam yo'q, Londonda ham bo'lgan, hamma joyda bu. Bu mana sovrinlarim. Opa, popkorn. Hamas. My Five, лучшая певица, Mavsum Hitler, Top Avtoradio, Muloqot, Rizanova. Har yili hit goda yoki pevitsa goda olamiz. Har yil. Mana shu hit deyapsiz-da? Haqiqatan ham ko'p ashulariz hit. Qanday qilib hit ashula qilsa bo'ladi? Bilmayman. Qandir formulasi bormi hit ashula qilish o'zbek tilida? Formulasi yo'q. Nimaga? Hidim bor, bilmayman. Hop, u ashulani eshitganingizni sezasizmi mana? Mana shu hit bo'ladi. Mana shu yoradi. Da. Bittada. Au, ashula qanday paydo bo'ladi? U ashulani tekstini sotib olasizmi yoki o'zingiz yozasizmi? O'zim ham yozaman. Yoz berishadi, jo'natishadi, eshitaman. Nakigan kerak bo'lsa shoir topamiz, kerak bo'lsa o'sha tayyor shoir bilan so'z bilan birgalikda ashula. Eng qimmat ashulani so'z necha birga tushishi mumkin misol uchun? Oy, so'zi qimmat emas, so'zi maksimum 200 dollar turadi. Rostdan. Super hit bo'lishi ham mumkin. Ashulalar qimmat. 3000, 4000, 5000, 10000 dollarli ashulalar. Ashula deganda nimani qiyos qilasiz? Studiyada aranjor. Yo'q, studiyasiz. Faqat musiqa sayqal. Yaxshi tushunmadim. Qanaqa u? Muzika. Sama muzika. Ideya i muzika. A ideya qanaqa misol uchun? Ideya la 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 la. Это идея. А аранжировка это... Mən Armon degan ashulangiz bor, mana Apple Music'da ham, Yandex Music'da ham eng populyar ashulasi bo'lib turibdi sizni isponentingizda. Qanday u paydo bo'lgan mana shu hit? Qattan ideya kelgan. Menga Ibrohim Ahmedov degan radio boshlovchi bor. Ular kelganlar menga, Yamin Band bilan bitta ashula bor. Aytasanmi duet deganlar, jo'nating menga deganman. Jo'natganlar yo'q, borib aytgan. Jo'nating deganda qanday jo'natishadi? Tekstini yuborishadimi? Yo'q, ashula tayyor ashula jo'natishadi. Tayyor. Endi как demo versiya skeletida. Undan keyin biz уже aytamiz, uni boshqacha musiqa qilamiz, добавлять qilamiz, nimadir kerak bo'lsa. Shundan keyin ashula asar paydo bo'ladi. Короче, ko'rib сразу sezgansiz, bu hit bo'ladi degansiz. Oltin kabutarim ham bor. Nima degani bu oltin kabutar? Prezidentni mukofoti qatta. Antti prezident mukofoti. Oltin kabutarni kim berdi? Bu hammasi государственный. Bo'lsa? В основном, да. И частный тоже, вот Рязанова, например. Мунис Рязаева, хафа-хафа. Ашила учим, да? Чундам-чундам, да. Да. Дой, Митра, да. Ой-ой-ой. Ашила, коризма. Number one. Да. У нас хитлера. Зор. Вот. Мана бу президент там берил, я мукафот. Скорстам. Скорстам. Гуах нома сабрам бірге. Шухрат медали. Шухрат медали? Мана. Просто таблик емес, шухрат, айна. Медальдар бар. Қойл, қойл. Таблик дейміз а? Рахмат. Таблик дейміз а? Бар. Бұям. Қачан депутат боласыз? Қачан депутат боласыз? Бұям. Маданият, Маданият ва санат. Педагор, гуахнамыз. Шухрат күшілер ау болады рекен? Да, шухрат дедің өмір адин. Қачан депутат боласыз? Білмеймайын. Ana ko'rdingizmi? Kattalar. Oltin yilning hiti. 2020. Da, tushundim, tushundim. Bu avtoradio. Mavsum, видишь, я каждый этот mavsum hit получаю. Да, вижу. Ну, бу nagradalar, ну. Unaqa anomastur, balki o'sha to'yga chaqirishi, talab odamlar eshitishini, promotorlarning o'zidan ham o'tqosa bo'ladi. Mana shu ko'chamiz. Munisa, endi bu eksklyuziv tushunish bo'yicha hech kim bunday kameralar ham kelmagan. Chaqmoq urvordi u yog'iga. Tezroq ko'rishimiz kerakmi joylarni? Yomg'irlar bo'lib ketdi, tapchanlar.
yapılgan hazır. Sezon mas değil mi? Yok. Bu yada takoy ano kreslalarımız, stullarımız, oturamız. Letni. Kuchnya ne? Letni. Uzur haz açamayman. Yemeyelim. Bu yada letni kuchnya. Bu yada uçağda kapatılamız. Şaşlili kılamız. Bu yada kabutarlarımız. Aa, uyu kabutarlar. Ne maja? Kim yoktaradı kabutarlar? Adam. Rosta. Judayam ko'p ular hammas ichkarida sovuqligidan. Ana ko'rasizmi, obichni itlari bor. Qanotlari, yuzlari, boshlari boshqacha. Bular parodistik. Tushundim. Bu basseyn. Bu yana bitta tapchan, o'tda yana bitta tapchan. Bizda ko'p mehmonlar keladi uyimizga. Bu atelyega kirishmi? Juda ko'p, da. Bu gasin. Sal anu Lichni prostranstvo yo'q qolib qolmaydimi mana atel? Biz umuman botga aslanom chiqmaymiz. Chiqmaysizlar? Yo'q. Ama mashina kim mashinasi? Bu bizani mashinamiz, Lexus. Kim yuradi unda? Kim xohlasa o'sha yuradi. Kim haydab ketsa? Kim xohlashi mumkin? O'shani haydab ketaveradi. Range Roverda odam ketdilar. Range Roverimiz bor. Porsche Taycan. Bu Porsche Taycan. Menimcha men taniyman bu qizni. Karima Rizayevadan. Sinim haydidilar. Elektrichskiy? Da. А, Карима еще встанет, бахрот. Да-да, мы тебя слышим. Привет. Шу. А, я тебя вижу дальше. Меня есть бугунькунда Малибуда. А, сознамаде Малибуда скромную на Юрусис? Козья тачлями? Чинки... Полную тонировку, блин? Чинки, Юргеман, уну хозер соттик. БМВ Ксета. Ха, БМВ Ксета. Энда хозер бзе Геленваген заказ кагамзе. Ошану кутуамзе. Шунага кутуама, худа холесе. Канагарань? Кора. O'zingiz tanladingiz salonni, ranglarini. Hamma narsani ichlari. 6-3mi? 6-3. Ayni. Mayli, so'rab o'tirmayman narx. Bu yerda kuchnya. Biz ko'pchiligimiz bu yerda. Tog'am, Bekzod, onam, Ziyoda xola. Assalomu alaykum. Kelinglar, ovqat yesinglar, yeyinglar. Kartochka. Karima shu yerda storieslarni qo'yar ekan-da, adasiga. Mana shu mashhur kuchnyamiz shu bo'ladi. Shu yerda yig'ilishib gaplashib o'tirasizlar. Shu masalan, mana shu kuchnyadan keyin ko'pchilik zakaz qilishga boshladi. Ko'p san'atkorlarimiz ham hammasi gala bo'lib ketdi. Shunaqa ham shuni qarangki, oshxona qilishyapti, demak, yoqqan degan. Dilorom opa, intervyuga rozilik berganingiz uchun rahmat. Birinchi savolim. Hech kim bilmasdi, men ham bilmasdim, misol uchun, ko'plar ham bilmasa kerakdir. Qizingiz 2 ta emas, 3 ta ekan. Katta qizim Kamola. 81 yılda doğulgan. En katta. En katta kızım. O hazır kopyalar anıyla durup, hazır Lisabon'da yaşayış yaptı, Portugalya'da. Portugalya'da. Turmuş'a çıkan, işte farzandım, Navaram var. Aa, Turmuş ordaları şotlayayım? Yok, o Samaralik bola. Samaralik. Ola Rus milletliğe fazla var bola. Ola üniversite bir tanışıp, işte Turmuş kuruştum. Rus oz bir aile bopta. Rus oz, mitis aile bopta. Baklıyım mı? Cüdeyem baklı. Ma, kızım baklı bugün çünkü ma uzun. Bir kıyas baktı hayalde bir şey zaman. Niye var lan otki var kurt burası mı yok? Yok, öyle kop kirişadı. Bir yılda 2-3 patak kirişadı. Fazla pandemiye bu gelince uzun var olmayan ama. Lekin öyle kirişe. Ama o Kamalı hiç katta uzun koydur mıydı? Yaş görmüydü. O uzun publikini ayarlamaz. O şen için maşına kadar malaga çıkışı yaş görmüydü ve haklamıydı. Ve bize göre ruhsat vermiydi. O işken. Siz biznesmen misiniz? Yok top menedjer misiniz? Biznesmen bu erkeğe talqiliydi. Businesswoman? Ben businesswoman. Ben özü kasbım şifokörman. Lekin 12 yıldan beri medisinadan ketip Murat Nazarov qo'llariga tushganman. Boshda biznes sentr Avalonni rahbari bo'lganman. И mana 3 yıldan beri proyekt Nest One proyektida uprav delami kompaniya bo'lib ishlayapman. Нестланд, да? А нам это я на управделами компании. Управделами, вот он управленческий, а проектно-управленческий вази фасаманда, как управляющая, как главный управляющий компания. Боштах сказал, что ты? Мам Боштах Амас, мама управляющая компания. А. Будет какие-то хархал нарсали. Мам улеги, вот он сервис больше учен, свет яныши, суки лиши, клиент вам яхш кабур клиши, мамля, улан кутва лиши, хамас ман вази фасаманда. А, ЖК, ну управляющая компания, смешно. ЖКМАС. Нестлан проекты на управляющий. Мы не могли бы сказать, что более мы бизе. Бизе хоз Нестлана заполнение заниматься халамы. Мурат Билзи Таманы да, манки гемал. Хали сотыр от? Жудеем яхш. Ер хамылезе чукет мидем? Ой, бизе хама сейсмалар, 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 хама
bu zilzile bu sene bolsa bu birinchi kundan turadi bu savol haligacha bor. Haligacha bor. Haligacha qo'rqinch ham bor. Lekin men uchun Murat Nazarov qatta bo'lsa hamma joyda zo'r bo'ladi degan ishora bor o'sha bilan shundan yashayman. Siz endi ishchimisiz yo davladamiz biznes? Yo'q, menda davla yo'q. Absolyutno davla yo'q. Men ulardan nazchini sotrudnikaman. Ularga qo'llarga tushganman, ular bilan ishlaganman. Keyin 3 yil oldim, proyekt boshlanganda ularim poshtaga bor ish qo'y bering deganlar uchun men bu yoqqa Nesvalga keldim. Atak men o'zi biznes sentra valoni direktori edim. Nima deysiz, sizga pul kerak emasmi masalan? Menga pul kerak emas. Bilasizmi, men o'zi kasbimni juda ham yaxshi ko'raman. Hozirgi kasbim juda ham yaxshi ko'raman. Nimaga siz men har kuni yoshlar bilan muloqotdaman. Bizani Nesvalni sotib bo'limida 85 ta odam ishlaydi. Ular orasida menejer po prodajam bor. Reception bor, upravlenskiy apparat bor, buxgalteriya bor. Ular hammasi bilan ularning yaxshi kayfiyatini, ularning yaxshi ish ketayotganini ko'rib, men juda ham xursand bo'laman. O'shaning uchun men o'z kishimni sevganim uchun ishlayapman. Men ham 7 yildan beri pensiyadaman. Men bitta narsaga hayron qolaman, deyman. Rizayevlar oilasimi, Kim Kardashyanning oilasiga o'xshaydi-da. Qat o'xshaydi. Hammalar taniqlisizlar. Kamoladan tashqari. Yaxshilaysizlar. Rahmat. No. O'zidan unda qarab mana intervyu olib tushunamanki, o'zidan o'zi yaxshi yashamaysiz deb hamma ishlaydi. Siz ishlaysiz, Karima ishlaydi, Munisa ishlaydi. Bizlar bilasizmi, men o'zi intelligentsiya oilasidan bo'lganman. Men dadam 15 yil respublika generalni prokuror Uzbekistan SSR bo'lganlar. Sovet paytida onamlar заслуженный врач республики bo'lganlar, 50 yil bitta joyda главный врач bo'lib ishlaganlar. Bizlar o'zimizda intelligentsiya oilasida yashagan. Bizda hamma ishlaydi. Biz 6 farzandimiz, hammamiz haligacha ishlaymiz. Katta akam mana bu yil 72 kiradi, hali ham glavvrachlar. Ikkinchi akam 68 kirganlar, hali ham ishlaydi Tretyevskiy sudda. Katta opacham yurist, o'zim medikman. Ikkitasi sinim yurist, bittasi medik. Hammamiz ishda biz. Biz o'rganganmiz, biz uyda o'tirib nima qildim. Turmush o'rtog'ingiz Bahodir Rizayev bilan qayerda tanishgansiz? Bahodir akam bilan shu Toshkentda tanishganmiz. Qanday? Ular mening akalarim do'stlar bo'lganlar, ular orqali tanishganmiz. Ko'rib qolib. Ko'rgan kelganlar, ko'rganmiz, shu bilan tanishib, 5 yil bir bizni taniganmiz, lekin turmush qurganmiz. Nega siz men Toshkentda o'qirdim, dadamlar vaqtli belgilar kelmagan. Necha yosh bo'lgansiz? 21 yoshda. 21 yoshda. Turmushga chiqdim. Toshkentda 6-chi kursda keldim. A Bahodir akam bilan shug'ullanadilar. Bahodir akam biznes. Biznesman. Yo'q, shu bir gaplashganimda ular aytdi, ular men katta biznesmanman, Yevropada biznes qilganman. Hozir pensiyadalar. Hozir biznes chiqib bormayaptilar. Nima savollari ham yaxshi emas. O'shanchi hozir damdalar. O'zlari zaslujenniy odixlaridalar. Yo'q, shu menga aytdilar telefonda, men butun umr ishlamasam ham bo'ladi, buning ham ishlamasam bo'ladi. Lekin mana u menga ham shunaqa deydilar, dam olgin, ishlamagin, nima qilasan deydilar. Lekin men mana shanba odda qo'ydi bo'laman, dushanbani kutib o'tiraman. Nima desa ishimni juda emas ko'raman. Zerik qolmaslik uchun. Zerik qolish uchun emas. Men u yoqda nima desam ekan, zavq qolaman. Menga ham хорошо deydi-ku. Men o'zim qanaqadir kerak deb hisoblayman. Bir xil aytadi, ishlamasam kasal bo'lib qolaman deydi. Bilasizmi, shu ham bo'lishi mumkin, lekin men buni hali bilganim yo'q. Nimaga siz hali bir kun uyda o'tirganim yo'q. Munisa. Tak. Faxrlanasizmi Munisa? Men 3 ta farzandimdan faxrlanaman. Har bittasi o'zi uchun nima desam ekan, lichnostda men uchun. Mana katta qizim 2 ta universitetni bitirgan. Kamola. Она закончила Warwick университет. Ishilovskiy universitet закончила. U o'zi interior dizayner. Zo'r universitet. Zo'r proyektlar qiladi pod ключ. Mana Londonda qancha yashaydi. Mana 29 yildan beri chet elda yashaydi. O'zi proyektlar qiladi. Просто uni hamma bilmaydi-da. Juda ham mana hozir ham Instagramga kirsangiz ko'rasizlar. Hamma narsaga переживает. Ukrainaga ham переживать qiladi, Rossiyaga ham переживать qiladi, bizani Toshkent bizaniga переживать qiladi. Mana bu yerdagi qanaqa ko'p proyektlarda ishtirok etadi O'zbekiston proyektlarida. Mana shu bezdomlilarni nima qilsa, singlisini ham shunga chorlaydi, qiz singlisini borgin, yordam bergin, благотворительный заниматься qilgin. Bu Yevropa Facebook'da. Da, shunaqa bu. Munisa o'zingiz bilasizlar. U ham trudabolik mana. Kunduz ham kechasi ham u ishda. Men o'zim kamdan kam ko'raman. Kimga o'xshagan Munisa misol uchun mana Munisa qattiq trudabolik, juda ham ko'p ishlaydi. Mana qarang, endi men sizga ham yo'q sizga. Bahodir akam ham juda ham o'zlari trudaboliklar, bunday qaraganda. Lekin men o'ylaymanki, ko'p jihatlari menga ko'proq o'xshaydi. Mana shuni ko'ryapman-da. U bilasizmi, nega desa, u juda ham chirishtirimli menga o'xshaydi. Bitta narsani erishaman desa, oxirgacha yetadi. Lekin juda ham punktualni.
disiplinirovanı. O'zi uchun disiplinirovan. Bironta uchun emas, o'zi uchun. Mana masalan taqana qadar o'zgarayja qo'ysa, uni yetmaguncha oxirgi yetadi baribir. Naki badasi o'sa turadigan inson. Menga shuni yoqadi. Lafz qilsa, mana ko'plar aytadi, Munisa juda ham erkakdek. Va'da bersa ustidan turadi. Va'da bersa разобьется, но сделает. Ты ждешь еды копрова характерно? Мама у нас гна даже им шарома. Да? Леки ма, коли мне кесова доберем, а коли мне кесова добермим. Карима че муниса ждешь не? Карима я уж на кама блясла. Шарома, уля, она че ухши добер браги джуде. Ма он че башка жде полярдым, леки мана яка на бера, ищешь что-то на бера, ман хам отношением Карима возгарда. У я худуш на кайке. Mana ishini juda ham yaxshi ko'radi. Mana telekanalda ishlaydi hozir. Ikkita proyekt olgan, o'shandan o'zi qilyapti. Kino olyapti, storieslarni qaraymiz. Juda ham malades. Menga misolchi yoqadi. Qilyotga ishi juda ham yoqadi. Nima ketsa, o'zi unga o'zi g'ururlanib yuribdi. Mana shunaqa chiqyapti, yaxshi bo'lyapti desa-chi, men xursand bo'lib ketaman. Nima ketsa, o'zining ishidan o'zi mamnun. Shunisi yoqadi menga. Shuncha men uchta farzandim bittasi yaxshi bittasi yomon deyolmayman. Har bittasi o'zi uchun личность. Endi takoy oxirgi savol, no har doim beriladigan savol. Postoyanno Instagramda Munisani, Karimani ular erga tegmagani hali. Siz qilasizmi bu masala bo'yicha? Umuman qilmayman. Bu rost gap. Nimaga degani? Qo'llab-quvvatlab turasizmi? Yo'q, qo'llab-quvvatlayman. Qarasiz, mana shuna mashto, hamma detarodni bozirgan narsa bor. 30 gacha ham turmushga chiqib, farzandli, men o'zim mana Munisani yoshda o'sha uchta farzandim bor edi. Karim necha yoshda? 28. Ha, yoshda. Yo, bula azgina katta qizim ham 28 turmushga chiqqandi. Bularda pensiya borki, shu odam institut bitirish kerak, bitta kasb egasi bo'lgandan keyin ishlab o'ziga mustaqil bo'lgandan keyin turmush qurish kerak. Bu ham aloqasi emas. Shu требованиясичи, ikkinchi boshi, ikkinchi половинасига ham shu требование bor. Lekin bu требованияga atishat qiladigan juda ham kamdan-kamdek hozir bo'ldi. Mana men aytayotganim shu erga deysiz, davom tek ketardi. Xohlaydiganlar ko'p tur. Купама хар, шамбо отдых, мана машина со ёштырылмайды, хар шамбо отдыхында адам кутама. Сочи? Ойламаган, хам айтады ки, ой, мана ажыраган, хатыны койганда келади. Ойламаган барды ки, өзден ёшатты, өзден ёшам кеп, яш көрүп калдым деген. Кеп кеватты, мана бутта ям чет элден ам Сочиге кеватты. Асыз нима Сочиде келишеди, кабыл кыласызбы? Ошо өзбек традиция боюнча коюп аласызбы? Жок, жок, дейсиз, жок, болду бизге. Бар мусулманмын, кан кайсы кутуп аламан, куш кетсиле деп. Ким болмаса ям? Ким болмаса? Эшитесизби? Hiç hamon eshitaman. Har shanba. Ostonam bosib keladi. Har shanba o'chingiz bo'lsa-chi, xo'p, o'chingiz bo'lmaydi. O'chingiz bo'lmaydi. Ular bilishadi men ishlashimni. Kelishsam oltidan keyin kechqurun kelishadi yoki shanba oldi kelishadi. Shanba oldi deyapman-da. Shanba oldi. Mana bugun hech kim bo'lmadi. Xudo bilsin, o'zim ham bo'lmadim. 5-dan keyin keldim. O'sha uchun unaqa, lekin ostonam bosib kelganda qanaqa qo'ymayman. Hamma endi so'rab keladi, endi berish bermasligi ikkinchi savol. Lekin xo'p, Munisa mayli. Такой қатты характерлі, супер востребованный жүзді қыз. Ну, ішлі деген, а Карима немеге, ну, ұны ам қолидгерлі көптір. Білесімі, маң өлі маң ке өзің кені үшіретмәді. Немеге, сіз көп ойлардан келді өзім танышларым, өзді қоналарым, оғылыға сұрышты. Айтады ке, ойы көрді, маң бардым, көрдім. Маң бұтым жез етмәді. Маң өмілен бұты қайат яшып, маң бір күнге тұрмышке чықмеймін көр. Маң бұты өмірге чыққамын. Маңа бітті ойлы болышын қолыймын. Исуанның фарзанды тұғышты қолыймын. Немі өчі маң сілі өз сілі қолы бас адам сіз қол осылы кешім керек. Сіз дұғаныңыз өчім текішім керек. Маң өзім сүйіп қолышым керек. Маңның балалар өзімге оқшаған адналюк. Яш көріп қалса, ақыр кешен болады шу инсан білен. Немі болмаген, қанда тоқсылын ішілі болмасын, шуан білен болады ген қызлар. Ошан үшін маң өлімен ке қан білен қамас алдымды. Құда қаласы бұйыл, бұп қалар. Кеватке жайлар бар, құда қаласы барышта амылды барсы бүгін, бұп кетті. Енді ақырғы сауарым, машинаға таныңқылы болышы қанадыр минус тараплары бар ма? Кәші минус тараплары бар. Нәй минус тараплары бар? Мәне сізге айтам, өзінің шақсы қайотығы вақты ең. Мұнсаның бірінші проблемасы шо. Сіз өмілі бір күн яшап көршіз керес, болмағансызды, бұлта бітті программ болғанды бір күн өмілі үрішті. Үшінде өзі табам қылышкенді сөмкені мұнсаның қанақы машын, чі дейсіз, бізді өзі бол төкіліп қал дейік. Сіз қазияны кетчасыз, сөзіге барасын, кетчасы сөзі өзілді. Тұр 5-6 еткен күнлері ең бар. Құлымаған үш күнлер, құлымаған күнлері бар. Облыске кетеді, хеч қачау облысты өтіп қалмайды. Үйге қайтады. Мәлін Самарқан дейлік 3 саат, 3-3 сааттан барып, 3-3 сағат қайтады. Парғаныға 6 саат, Анжанға 6-3 сааттан барышады. Шумбарын кешқа яна қайтышады. Сұрхандарыға барады, Қышқадарыға барады. 8-9 сағатта бар, құлшынаққа яна қайтышады, өзінің базбасы байлары.
judayam qiyin hayot. O'shanga mana oxirgi payt mazasi ham bo'lmadi eshitgandir sizlar. Mana mana o'shaning uchun biz vaqti o'ylamagan narsalar bo'lib ketdi. Mani Alloh o'zi shifo bersin. O'shaning uchun men faqat shu mashin minuslarim bor. Ham o'ylaydiki, mana chiqdi, ashura aytdi, pulni oldi, ketdi. Buning orqasida qanchalik mas'uliyat ishi borligini, mehnatligini hech kim bilmaydi. Kecha uxlamaganlar, o'zi mashin minuslarini o'ylab chiqishi, har bir tashvilasiga lupalarni tanlashi. Man bu yoqdi, bu yoqmadi, keyin man bu ko'taramiz, bu pasaytik. Buni o'zini dunyosi bor, deymi? Musiqani o'zining dunyosi bor. Uni qilgancha odam biroz ko'p vaqt ketadi. Buni ko'plar bilmaydi. Buni o'ylashadiki, men chiqdi, ketdi. Unaqa emas. Men misol uchun unda bo'lganda, bu kasb tanlamasdi. Men Karima mashhuriyatmaydi, aytsa bo'lardi. Voy, buni bu Karima juda ham ovozi yaxshi. Aytaman desa, aytsa bo'ladi. Lekin uni yo'li boshqa. Yo'q, hamon o'zini yo'li boshqa. Munisa bu insonning hayotini mazmuni. Ashula bu ustira olmaydi. Mana 2 hafta biz uyishga berib yubormaymiz mazasi yo'lligi uchun. Har kuni aytaman, ertaga chiqaman, chiqay deb turadi. Zerk qoladi odam. Zerk qolmaydi. Bu kasbni yaxshi ko'radi. Da, yaponiya. Sahnaga chiqsa, sahna bu uni uyi, bu uni hayoti. Sahnani yaxshi ko'radi. Bu aytmana Munisa yaxshi ko'rgani uchun. Yaxshi ko'rgan, lekin hayotni ham qilish kerak o'zini. O'zini lichta hayotni ham o'ylash kerak-ku. Farzand kerak, oila kerak. Biz ayollarning bizning nimamiz, predназначениемiz nima u? Oila va bola, to'g'rimi? Mana ham navara qolayman ulardan, ularning bolasini boqishga olayman, mana 63 ga kiraman, mana ham qolayman shu qizlarim bolasini boqishga. To'xtamisiz? Kiraman buyurgan. O'shaning uchun mana ham o'zim orzu-havaslarim bor, 5-1 elit bo'ladi. O'rganish sizga rahmat. Shu. Mayli, katta rahmat. Nima duolaymiz? Приглашение тоже Xudo xolis. Muniza bilan Karimani rahmat. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Mana misol uchun Karim Mirzayev hovlidan chiqdi, o'zini Porsche'dan tomosha qilinglar. Mana shunaqa Karim bugun gaplashgisi kelmadi. Shoshilayotgan ekan. Mayli endi. Do'stlar, assalomu alaykum. Mani Instagramim, YouTube'imga ko'pgina savollar keladi. Jahongir, qanday qilib o'z shaxsiy brendimni targ'ib qilsam bo'ladi? O'sha YouTube'da, Instagramga sizga o'xshab deb. Shu hamma savollarga o'z shaxsiy brend bo'yicha kursimda javob berganman. Hozirda mani kursimni 100 nafardan insonlar o'qib chiqdi. Kurs davomiyligi 1,5 oy onlayn o'qish ish bilan bemalol biriktirsa bo'ladi va xalaqit bermaydi. O'qish narxi 2 million so'm. Agar sizga qiziq bo'lsa, mana mana bitta nomer chiqadi, shu nomerga telefon qilib ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Do'stlar, ko'rayotganingizdek, hozir sotsial tarmoqlar va shaxsiy brend bu yangi trend. Bu kimga kerak bo'ladi degan savolingiz tug'ilishi mumkin. Bu biznesmenlarga yoki boshqa biznesmenlarning shaxsiy brendini targ'ib qilib, pul ishlayman degan insonlarga foydali bo'ladi. Sizlar bilan kursda ko'rishguncha, intervyuni davom ettiramiz. Bu yerda qizlar yashaydi. Qizlar, dom robotnitsalarimiz. Uy xizmatkorlari. A, ko'pmi uy xizmatkorlari bo'ldi? Ha, bizda ko'p. Nechta? 2, 3, 4, 5, 6 ta. 6 ta odam. 6 ta odam. Vau. Yo, turistik. Turistik hamam. Bochkalar. Ha, bochkalar. Bu yo, как домашний кинотеатр. Mhm. А, типа да, паски тушарады, проекторлар. Кинолар ko'ramiz. Bu yerda yugurib ham turamiz. Biz yurib turamiz. Ano, etatlar ko'rib, kinolar ko'rib. Aha. Shunaqa uyazmaysiz za stribyakku. Da, yo'q, nima qilmaydi. Men to'g'risi ham kutmagan edim sizlarga. Do'stlar, tayyorlanganlari yo'q, live, polni live. Biz umuman u yerda yana bitta garderobni yopilgan hozir. U yerda yana bitta garderobni. U ham yopilmi? Yopi. Hozir tepasini ko'rsataman. Где хоть это видно, а bu qizlar сразу yopilgan. Do'stlar, shunaqa eksklyuziv uchun. Prachkalar. Like bosish unutmanglar. Da, hech kim hali uyimga kelib, intervyu olishmagan. Stressda. Endi ko'rsin deymizda, kiyov. Bu yerda просто o'tirib o'tirishadi, chiroyli ham. Hmm. Amatda mana. 20 soat. 20 soat и вот получается на улице. Hmm. Такой весь витражный. Hozir yopib qo'yganmiz, chunki odamlar qarashmasligi uchun. Da, biz odam kolleksiya qilar ko'p narsalarni. Endi odamni xonalarini nima qilasiz ko'rib. Bu odamni zallari, u yoqda spalni odamniki. Ничего интересного. Bu 3-chi etaj. Keling. Hozir bu yerda ham ko'rsatamiz. Opa. Da. Bu yoqda. Ana bo'lmasa. Bu
Buyurda. Voy voy voy. Mana asosiy garderobim bitta mavsum. Masalan, yanvar, fevral, tam dekabr, yanvar, fevral. Bir mavsum mu kiyimlari bu? Manimcha Filip Kirkorovdagi pochta razmerlari. Mana. Hammasi. O'zi magazinga o'xshab qopti, to'g'rimi? Mamta napitkalar turibdi, mamta kreslolar. Da. Ал бу стилистиз борми, ўзингиз ҳама ким истадингиз? Стилистларим бор. А, бор. Да. Чунки энди мен ҳам қарайман, лекин стилистлар ҳам. Вой, во. Да. Киимми жинсими? Охренеть. Да. Он Dior коромма. Мне всё, да. Всё абсолютно. Всё. Gucci. Karl Lagerfeld. Prada, о, Prada сейчас в тренде. Да. Вот. Bu mana этот как гардеробный. Гардеробный. Здесь ещё одна гардеробная такая, где маечки, там кепочки, шляпки. Что-то там видеочку, да? Блин. Ё, что-то мас паста. А ну я пожойда. Вот та ям бар да. Да. Қаттым, қаттым, Gucci, Gucci, Gucci яш көрәсің деймін? А, Gucci-ны джинсы ман. Яш көрмін, Dior яш көрмін. Хасылыға мен өзімі комнатамды көрсетемін. Спальням. Ой, сухредиган жоқ? Да, там убрано. А, да, мана. Бу мана хонам. Опа. Мана, яна битта пастелим. Ата-онамның үйіде. Основной часть шутта яшаймын мен. Бу марокан стилде қылынған. Здесь Карима, да, она здесь тусит, это её такой этот Кариман Джой. Массажный стол. Да, массаж. Вот массаж, массаж, если кирал. Не, я же говорю, тут как в бутике, бутик вообще вам торт, мясо, торты, шоколадки, водичка, да? Можно сесть, присесть. Да. Ира, Леб, Бой Дадаев. Угу. Чем болят сезги? В зану проекта мы с Боладом. Бзада Шартома мы с Бор. Демак Ира Лена Сардор. Деген Бола Блан, Басри Бабана Ходжейна Блан. Шарты мы с Бор. Ирали билан биргаликда ишлаямиз. Ираliga ko'pchilik mendan so'rayapti, nimaga o'zi shu bolani, shu bola bilan shug'ullanyapsiz, nimaga ko'taryapsiz? Birinchidan juda ham yaxshi bola, ikkinchidan bizda Abdurozik bilan bo'yimiz bo'lish kerak edi. Hozir biz bir-ikkita dokumentlarni to'g'rilasak, qolsak Xudo xohlasa bo'yimiz bo'ladi, lekin bizga shunaqa shartnomalar chiqqan, 10 million dollargacha shartnomamiz chiqqan. Urush uchun. Erali bilan. 10 million dollar. Sponsorlar shunaqa pul. Sheyxlar taklif etyaptimi? Asnovnoy da. 10 million dollar. 10 million dollar beramiz, Erali urushsin deb. Musobaqalarga chiqsin deb. 10 million dollar Eralini qo'liga berishsin. Bugungi kunda sizga nechta pul tushadi o'tgan? 50%. 50%. То есть официальный контракт нам Эрали сізді проекті. Да. Кетіп қола алмайды. Мен білем Сардор 50-50. Жоқ, просто. А оның неше пайыз болады? Эралиге пайызым кетеді, менден ham пайыз кетеді, Сардордан пайыз кетеді. 1000 доллар. Жоқ, жоқ, жоқ. 20% Эралиге береміз. 20%? Жоқ, мен айтқанымдай, Өзбекстанда şu контрактта істейді мен продюсер боламын деп. Албатта, бізде 15 жылға шартнамамыз бар Эрали. Қандай қылып қиянсың? Юристлар арқылы? Юристлар арқылы албатта. 15 yilga Sardor kontraktlarni tuzgan. Sardor pul tikadi, sponsor. Qancha pul tikadi? Men demak, prodyuserman uni qotar. Shu o'ringa yetib borganicha. Endi uni Sardordan so'raysizlar. Meni haqqim yo'q Sardordan so'rash. Taxminan. Ayta olmayman. Lekin bitta narsani ayta olaman. Bugungi kunda biz Eralini juda katta pulga reklamaga sotib olmadik. Va sotilib ketyapti. Necha pul taxminan? Hozirgi kunda bitta katta kompaniya shartnoma biz bilan tuzgan. 50 ming dollarga Erali bilan shartnoma tuzgan. Pampers, ha? Pampers, da. Kontrakt. Da. Qo'y, qo'y. Ya'ni mana aytyapsiz, ba prodyusersiz ozgina. Xohlagan odamingizni prodyuser qilib. Asosiy manimcha sizning Instagramingiz orqali yurg'izildi u bola. Erali faqat Instagram orqali yurg'izyapmiz. Va albatta hozirgi kunda bizda bir-ikkita proyektlarimiz bor Erali bilan qiladigan. Bu bizga hozir blogger sifatida uni ko'tarmoqchimiz va unga har xil interesni mavzular qilib vayla olmoqchimiz. O'zbekistonlik Xazbek qilmoqchi Odiq aytgan. Ну да. Xo'p, Xazbek bilan Abdurozik Toshkent kelishdi, shu Basri babada ham bo'lishdi. Endi Erali Basri babani yuzidi. Ha, da. Kim taklif etdi ularni? Sardor. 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 Lekin Sardor menga aloqaga chiqdi. Munisa yordam ber, shu bolani ko'tarish kerak dedilar. Shundan keyin xo'p dedim, Abdurozikla bilan gaplashib Dubayga olib bordim, o'zim shaxsanman, chunki Abdurozikla bilan yaqinman. Do'stman uni prodyuserlari bilan, sponsorlari bilan.
borib, kelishtirib, ularga har xil videolar olib, biz yaqinda Abdurozikka, Eralini va Xasbikka Toshkentga olib keldik, gaplashdik. Shu zo'r narsalar qildik. Undan keyin boks federatsiyasini janglari bo'lib o'tdi. O'sha yerda ham Erali bilan Abdurozik ishtirok etdi. Abasri babaning xo'jayini shunchalik katta biznesmenmi? Sababi men so'rayman, nimaga so'rayotganimni tushuntiraman. Men do'stlarim Rus Forbes'da ishlashadi. Xasbik intervyu taklif etishganda Xasbik 450 ming dollar bitta intervyu berishga so'radi. Toshkentga kelish mayli hech bir tushganini ham tasavvur eta olmayman. Endi birinchidan Sardor bilmayman, Sardor uchun hech narsa demayman. Chunki u uni o'z yo'li bor, o'zini ishlari bor, bizneslari bor. Lekin hammasini men tashkilot qilib, hamma bilan tanishtirib, undan keyin o'zi Sardor kelishib olib hamma bilan gaplashgan. Lekin qancha pul kimga to'lagan men bilmayman. Abbasri babaga nima aloqangiz bor? Mana aloqam hech qanaqa Basri baba. Ko'p so'raydi-da, prime efirli o'qasiz nima? Yo'q, yo'q, Basri baba bilan hech qanaqa aloqam yo'q. Sardor bilan ishlayotganim uchun. Erali bo'yicha. Da, Erali bo'yicha, faqat shu uchun va Eralidan oldin Sardor bilan biz shunaqa kelishganmiz. Men Basri babani reklama qilaman. Ular menga esa reklama uchun pul to'laydi. Hammasi ish orqali bo'lgan. Do'stlar, intervyuimiz mana yakuniga yetyapti. Menimcha bu intervyuni 2 kun ham olsa bo'ladi, lekin Munisaning ishlari juda ham ko'p. Hozir shu yerda o'zidan to'y kelishlari kerak, o'shaning uchun yakuniy savollar. Sizning fikringiz bo'yicha pul baxt olib keladimi? Yo'q, olib kelmaydi. Ya'ni boringizni berib yubordingiz oddiy shu yerda. Oila va farzand uchun. Oddiy kvartirada yashab, albatta. Bolani o'qib yurishga. Mana shu orzu bori. Albatta bor. Mayli, men yaxshi niyat tilab qolamiz. Baxtli bo'lishingizni. Rahmat. To'yga taklifni kutamiz. Xudo xolisa kelasiz. Xo'p. Do'stlar, tanlov bizdan shart, sizdan sovg'a. Shart. Do'stlar, mana ko'rdinglar, har doim Munisaga shu bitta savol berishadi. Qachon erga chiqasiz, kim bo'ladi, qachon bo'ladi va hokazo. Shuning uchun tanlov sharti. Qachon Munisa Rizayeva turmushga chiqadilar, erga tegadilar va kimga? Va kimga? Sizdan sovg'a. iPhone. Pul mukofoti. Birinchi o'ringa birinchi iPhone, oxirgi iPhone. Oxirgi iPhone. Pul mukofoti. Pul qanaqa mukofot? Qancha? 1000 dollar. 1000 dollar ikkinchi o'ringa, xo'p, uchinchi o'ring? Masalan, qanaqadir o'g'il bola bo'lsa, o'g'il bolani kiyintiramiz, qiz bola bo'lsa, qiz bolani kiyintiramiz. Bo'ldi, eshitdinglar, do'stlar. Kim majnisi bo'lgani uchun? Oddiy shart, eng kerakligi bu kommentariy qiziq bo'lishi kerak yoki kulgili. Tanda prosta, ну, то есть, да. Эмоция вызывать хорошо керек, то'g'rimi? Eng zo'r kommentariyani 3 tasini Munisa o'zlari shaxsan tanladilar. Va shu sovg'alarni beradilar. Omad hammaga va albatta hammaga e'tibor uchun kattakon rahmat. Men sizlarni juda ham yaxshi ko'raman, boringizga shukr. Sizga ham kattakon rahmat kelganingiz uchun. Spasibo, bolo, priyatno poznakomitsa. Rahmat. Do'stlar, konkurs natijalari Latipov o'z Instagram sahifasida e'lon qilinadi. Yaqindagina Timur Haydarov bilan qilingan konkurs g'oliblarini aniqladik. Buni Instagramda ko'rishingiz mumkin. Bir necha kun oldin esa Ufalik Abdumalik Rahimov ham o'z konkursidagi g'oliblarini tanladi. Ularni ham ko'rishingiz mumkin. G'olib bo'lgan ishtirokchilar Latipov o'z Instagram sahifasidagi raqamlarga murojaat qilgan holda shaxslarini pasport hamda YouTube'dagi sahifa screenshotlari orqali tasdiqlab, yutuqni qabul qilishlari mumkin bo'ladi. Sarimboy Abduvaliyev esa hali konkurs natijalarini e'lon qilganlari yo'q. Biz ularning javobini intiqlik bilan kutmoqdamiz. Xurshid To'rayev va Munisa Rizayevaning intervyularidagi konkurs natijalari esa bir oydan keyin taqdim etiladi. Aziz obunachilar, shuni eslatib o'tamiz, intervyulardagi barcha konkurslar bu shunchaki ermak va g'oliblarni aniqlashga bizning hech qanday aloqamiz yo'q. Barcha g'oliblarni intervyularimiz qahramonlari tanlaydi. Do'stlar, mana Toshkentdagi komandirovka bilan kelishim bir haftaga o'z nihoyasiga yetdi. 2 haftada 2 ta video olishga uspet qildim, 3000 ta odamga webinar o'tdim, lektsiya qildim. Akfa universitetining rektori bilan tanishdim. Ancha-muncha ishlar qilishga uspet qildim va undan tashqari uydagilarim bilan shu bo'lmasa bir kun
Şu an Mirsoyga çıkıp da odada bo'lib keldik. Shuning uchun nima deb olayman? Hamma musofir yurtda qiynalib ishlab yurganiga kuch. Cho'mam, hammaga omad tilab qoling. Omad. Hammaning ishi o'ngidan kelsin, iloyim. Yanagi ko'rishguncha. Denik. Salomat hammangiz. Damir, hammaga omad. Kuch tilab qolamiz. Oyi. 89 yaşı tuğulları tuğuyan güllerine umut kız diye oya. Sen kirasın ya da yine ne bulam. Doğada sıvayın işte benim canım. Haa, meyli. Hatır amin. Ama insan git vakit. Tanı sağ ömrün uzak olsun. Hark et gelimde yığılıydı da. Haa. Hark et gelimde yığılıysız oya. Ne makalas hatır olun. Yok yığılı et gelim yok. Tanı sağ ömrün uzak olsun. Kayıtta olsun ya. Kudayım olsun bana hıda asırasın. Yaman kızlarına, bereketlerine Kudayımız bana hıda asırasın. O da bu oğlarımız arvah kolup patlasın. Tanıysa umurum uzak olup zarı baktınız ki yürüdüm oğlum. Rahmat. Oğlum hala oğlum. Hayır. Maya dostlar YouTube'da konuşkunca.